Selam aleyküm dostlar. Sizle ben İnsem Arbadır Dinov. Ve aslında hoş bir kursda kurduğuna ben hayatta kursamad ve inşallah bize React Native kursumuzdan başlayımıza. Hoş React Native yardımıyla bize mobil dasturla yaratçımız mümkün. Yani hoş geldim abdan korup çıkamadım. Yani ben sırazu memnaka intro, pintro kılıp oturuyum. Sırazu maksatı kutup tez tez inşallah React Native'de kod yaşımızı başlayımıza. Hoş bize React Native yardımıyla en React Native en yakışı ve en plus taraflardan biri. Bu albatta bizi bir vaqtimizda ham Android ham iOS qurilmalari uchun mobil dasturlar yaratishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu bizani ham budget taraflama, ham dasturchilar taraflama, ham o'rganish taraflama juda ham oson bo'ladi. Masalan, o'zi mobil dasturlar oldin qanday qurilgan, shu haqida ozgincha qisqa ma'lumot berib ketaman. Masalan, bitta komanda bor, bitta startup loyiha bor deylik. U startup loyiha qandaydir mobil dastur yaratish kerak. U nima qiladi? U ikkita komanda yig'ish kerak bo'ladi. Ya'ni birinchi komanda Kotlin yoki Java dasturchilarini yig'ib, Android uchun bitta mobil dastur yaratadi va yana bitta komanda yig'ib, Swift dasturchilarini yig'ib, nima qiladi? iOS platformasi uchun mobil dastur yaratish kerak bo'ladi. Lekin hozir bu juda ham osonlashib ketdi. Sababi React Native chiqib, React Native yordamida sizlar bir vaqtingizda bitta komanda bilan ham Android ham iOS qurilmalari uchun mobil dastur yaratishingiz mumkin bo'ladi. Albatta, bu kursni ko'rishdan oldin do'stlar, sizlar React Native kursini ko'rishdan oldin React JS haqida ma'lumotga ega bo'lishingiz kerak. Va albatta, buning uchun sizlarga Semi platformasi yordam beradi. Semi'ga kirasizlar, bu kurslar barchasi bepul. Agarda misol uchun yaxshilik qilmoqchi bo'lsangiz, albatta bu platformani do'stingizga yoki qandaydir guruhlar bo'ladigan bo'lsa, guruhlarga tanishinglar bo'ladigan tanishinglarga ulashinglarni so'rab qolgan bo'lardim va o'zingizlarni hissinglarni qo'shgan bo'lardinglar bu platformani rivojlantirish uchun. Mana bu eng pastroq tushadigan bo'lsangiz, bu yerda ReactJS darslari bor. Bemalol kiradigan bo'lsangiz, mana bu yerda hamma ReactJS kerakli to'liq ma'lumotlar bor. Bemalol ko'rib o'rganib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Masalan, sizlar React Native o'rganish uchun ReactJS o'rganmoqchi bo'lsangiz, birinchi modul, ikkinchi modul, masalan, uchinchi modulni xohlasangiz qilinglar, bu amaliyot 4-chi modul ham sizlarga ham yaxshi bo'ladi. Masalan, 5-chi modul kerak emas. Ya'ni mana shu 1 2 3 4 modul ko'rsangiz yetadi, bemalol keyin React Native o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Endi Redux bilan Redux Toolkit bu uje o'zingizlarni xohlaysizlar, state management o'rganishingizni xohlasangiz, o'rganaman state managementni ham tushsangiz, o'rganib qo'yganingizda ham yaxshi bo'ladi. Okey, o'ylaymanki bu platformani do'stingizga ham ulashasizlar. Okey, endi pastroq uchamiz, bu yerda ko'rishingiz mumkin. Oddiy bizi React JS biladigan nima komponentlarga o'xshab ketadi. Juda ham oson, ya'ni qaraydigan bo'lsangiz, bitta komponentimiz bor. Endi bu yerda view degan o'zining React Native'dan chiqadigan o'zining komponenti bor. Bu komponentlar haqida gaplashamiz hali bunga vaqt bor. Prost bilishim ko'rishingiz mumkin. Oddiy bir o'zimizni biladigan nimalarimiz JSX ga o'xshab ketadigan qanaqadir komponentlar. Shu komponentlarni ishlatamiz va qarabsizlarki bizda uje mobil dastur tayyor do'stlar. Okey, bunda bismillah deb davom etamiz. Xo'p, bizda bu yerda eng asosiy komponentlar ko'rsatib qo'yilgan view, text and image deb qo'yilgan. Ya'ni biz shu komponentlardan asosan ko'p foydalanamiz. Xo'p, bizda bu yerda keyin fast refresh degan narsa bor, ya'ni biz kodimizdan o'zgartiramiz va bu avtomatik tarzda bizani qanaqadir simulyatorimizga nima bo'ladi? Chiqadi. Ha, simulyator haqida ham gaplashib chiqamiz. Va bu yerda ko'rishingiz mumkin nima mana shu hamma programmalar React Native'dan foydalanilgan ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Normalni programmalar, normalni dasturlar ham React Native'dan foydalanilgan do'stlar. Unda boshlaymiz. Bo'ldi do'stlar, mana shu React Native haqida qisqa bir ma'lumot edi. Endi to'g'ri, ko'p ma'lumot gapirib tashlagim kelmayapti, chunki sizlarga uyqingizga kelib ketishi mumkin yoki qanaqadir zerikarli bo'lib qolishdan qo'rqaman. Shuning uchun iloji boricha qisqartirib React Native misol uchun nima deganda mobil dasturlar yaratish uchun bir texnologiya deb qo'ysanglar ham yetadi do'stlar. Unaqa React Native mana bunaqa narsalar, mana bunaqa narsalar bo'ladi deb вообще nazariga ketib qolganim yo'q. Unda mani asosiy uslubim faqatgina praktika. Shuning uchun nazariyani iloji boricha qisqartirib, lekin nazariy kerak, buni tan olaman va kursimizda ham bilgan bo'lsanglar, mana Semi'da ham nazariy ham bor va bu nazariylar amaliyotda aytib ketiladi. Ya'ni atdan qanaqadir nazariy dars degan narsa yo'q bizda. Ya'ni nazariy bor, u ham nazariy qanday nazariy deydigan bo'lsangiz, faqatgina nima ekan? Amaliy nazariy bo'ladi. Juda zo'r gap bo'ldi, amaliy nazariy. Okey, uni bismillah deb boshlaymiz.
boshlashdan oldin, misol uchun sizlarda MacBook bo'ladigan bo'lsa, App Store'ga kirasizlar, App Store'da nima yuklab olishingiz kerak bo'ladi? Xcode degan programmani yuklab olishingiz kerak bo'ladi. Bunaqa Xcode. Ya'ni bu Xcode asosan Swift dasturchilar ishlatadi, lekin biz Swift dasturchi emas, biz buni Xcode'ni nimasidan foydalanamiz? Simulatordan foydalanamiz. Ya'ni hozir bu yerda simulator yozadigan bo'lsam, bu yerda iPhone 14 Pro Max'ni ko'rayotgan bo'lsam, simulator kelib chiqyapti. Yani ko'rayotgan bo'lishi mumkin, oddiy bitta nima, o'zimizdan iPhone'ga o'xshab ketadi, lekin bu simulator. Tushundingizmi? Oddiy bir o'zimizdan simulatorimiz. Shuning uchun mana shu simulator yuklab, mana shu simulator ishlatish uchun bizga nima kerak bo'ladi? Xcode kerak bo'ladi. Agar Android Studio, ya'ni misol uchun Androidda qanaqa ishlashini ko'rmoqchi bo'lsangiz, albatta Android Studio'ni yuklab olishingiz kerak. Endi men Xcode'dan foydalanib turaman, lekin sizlarga hozir agar sizlarda Xcode ham bo'lmasa, misol uchun MacBook bo'lmasa, Android Studio'ni ham foydalanishni o'rgatishga harakat qilaman. Lekin Android Studio'ni yuklamasdan ham biz o'zimizdan telefonimizda bu narsani eksperiment qilib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun hozir hammasini sizlarga tushuntirib beraman. Okay, App Store kiramiz va App Store'da Xcode yozadigan bo'lsak, bu yerda mana Xcode chiqadi, lekin bilib qo'yinglar, bu vallohu alam megabayti 1.7 GB mi shunaqa edi. 7-6 GB ko'rayotgan bo'lsam, salkam 8 GB. Juda ham katta joy egallash mumkin. Okay, lekin misol uchun hozir buni yuklab olishga shoshilmanglar. Ya'ni bitta programma bor, shu programmada shunda bitta QR kodni sken qilasizlar, shu QR kod yordamida o'zingizning telefoningizda ham bu narsani ochib ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu juda ham qulay do'stlar. Hozir buni ham inshaalloh ko'rsatib beraman. Okay. Agarda sizlarda Windows bo'ladigan bo'lsa, ming afsuski sizlarda Xcode bo'lmaydi. Xcode yuklab olish iloji yo'q do'stlar. Shuning uchun Xcode'dan ozgina voz kechib turasizlar, agar Windows operatsion tizimi bo'lsa. Keyingisi esa Android Studio, ya'ni biz Android Studio deb yozadigan bo'lsak, Android Studio deymiz. Bu yerga men Mac deyman, sizlar Windows deb ham chiqadi. Ya'ni bu narsa App Store'da yo'q, ya'ni Android Studio App Store'da yo'q ekan, App Store'da yo'q ekan. Shuning uchun men buni ofitsial saytidan yuklab oldim. Ya'ni bu yerda Download Android Studio Griffin degan joyi bor, o'sha bosadigan bo'lsak, bu yerda biz ham narsaga rozi bo'lishimiz kerak bo'ladi. Rozi bo'lamiz va bu yerda men Mac with Apple chip deyman, chunki menda M1 bo'lganligi uchun bu yerda Apple chip deyishim kerak bo'ladi. Yuklab olaman, shu bilan bizda hammasi tayyor bo'ldi do'stlar. Endi sizlar bu narsani xuddi shunaqa yuklab olishingiz kerak bo'ladi va bu yerda sizlarda uje Windows uchun chiqadi Android Studio, Android Studio'ni yuklab olasizlar. Bunchalik qiyin narsa emas. Yuklab olganingizdan keyin bemalol kirib simulatorni ham ishga tushirishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Buni men birinchi marta ochyapman, chunki Android Studio'dan juda unaqa ko'p foydalanmayman. Xo'sh, Android Studio buni ochganingizdan keyin okay bosamiz va bu yerda bunday holat chiqadi. Biz bu yerda don't send deymiz, ya'ni qanaqadir email kerakmi yo deydi. Biz next bosamiz, standart deymiz. Next bosamiz, xullas next bosamiz. Bu yerda endi ko'rayotgan bo'lishim mumkin bir-ikkita narsalarni ham yuklab olish kerak bo'ladi. Accept qilamiz. Va eng pastga tushib xo'sh accept next bosib bo'lmayapti. Bu yerda ko'rayotgan bo'lishim Android emulator yuklab oladi. Keyin bir-ikkita Androidga oid modullarni yuklab olish kerak bo'ladi. Shuning uchun bu yerda bir-ikki narsalarga ruxsat so'rayapti. Lekin biz nimagadir ruxsat berdik. Ming afsuski mana bu yerda finish bo'lib chiqdi. Xo'sh, men ko'rayotgan bo'lishim bizni narsa yuklayapti. Ya'ni birinchi ochganingizda internetda men buni ochmasdan ko'rsatib beraman, chunki bu sal ko'pchilikda problema bo'lishi mumkin Android so'zi, shuning uchun ochmasdan shundoq sizlarga ko'rsatib beraman. Ya'ni bir-ikki narsani yuklab olishingiz kerak bo'ladi. Lekin bu ham juda ham ko'p vaqt olishi mumkin, chunki mana simulatorlar bitta qanaqadir bir telefonni yuklab olasizlar o'zingizga. Shuning uchun ozgina bir-ikki minut vaqt olishi mumkin. Okay, mana biz o'zimizdan simulatorni yuklab oldik. Android Studio bor, bizda Xcode bor. Agar sizlarda bu ham bo'lmasa, ya'ni atlatdan vaqtliroq aytib qo'ydim, yuklab olmay turinglar, chunki bu juda ham ko'p vaqt oladi. Bizda juda ham zo'r optimal varianti ham bor. Ya'ni o'zimizning mobil telefonimizga, ya'ni mobil dasturimizga bitta programma yuklab olishimiz kerak bo'ladi. Hozir shu programma haqida qisqaroq ma'lumot beraman. O'zi tagi biz React Native ikki xil yo'l bilan yuklab olishimiz mumkin. Birinchisi React Native CLI Quick Start yordamida, ikkinchisi esa Expo Go. Bu Expo Go juda ham oson yo'li va sizlarga ham tavsiya qilaman aynan mana shu Expo Go dan foydalanishni. Men bitta proyektimda React Native CLI dan foydalangan edim. To'g'risi juda ham mazgi bo'lib ketganman. Sababi sizlar bu narsalarni umumiy qilib bir o'zingizlarni operatsion tizimingizga moslashtirishingiz kerak bo'ladi. Bitta o'zingizlar ham qarab chiqishingiz mumkin.
qaraydigan bo'lsanglar, biz birinchi brew yuklab olishimiz kerak bo'ladi. Keyin undan keyin esa bularni bilamiz, keyin uje mana ko'rayotgan bo'lishi mumkin. Mashtiga hamma ma'lumotlarni, ya'ni bundle qilishingiz kerak, xullas ko'rayotgan bo'lishi mumkin, har bittasini mana shunaqa yuklab chiqishingiz kerak bo'ladi. Albatta NVM mana bu papkaga kirib va shu papkadagi mana qanday ma'lumotlarni ham o'zgartirib chiqishingiz kerak bo'ladi. Bu albatta juda nima katta ish bo'ladi, lekin men ishlatib ko'rganman. Lekin bir taraflama buni plus tarafi shundaki, bizda ikkita papka yaratib beradi. Ikkita papka yaratib bu, ya'ni React Native sizlar yordamida agar dastur yaratadigan bo'lsangiz, bitta yaxshi tarafi bor, ya'ni bitta men uchun minusroq tarafi buni ko'proq nastroyka qilish kerak bo'ladi, lekin men nastroykalar tayyor. Lekin plus, eng zo'r plus taraflardan biri bizda ikkita papka ochib beradi, ya'ni Android papka ochib beradi va iOS papka ochib beradi. Albatta bu katta komandalar uchun juda ham foyda. Ya'ni Androidga ko'proq misol uchun stillar qiladigan komanda bo'ladi, iOS uchun stillar qiladigan komanda bo'ladi. Ya'ni Android va iOS uchun bitta bir qanday papka yaratib beradi. Lekin Expo da esa bu narsa yo'q. Ya'ni Expo Go'da. Lekin biz mana sizlarga Expo Go'dan tavsiya qilaman, ayniqsa sizlar yangi boshlovchi bo'lsangiz. Lekin unaqa katta farqi bor, shu farqni aytdim. Lekin men asosan mana shu Expo Go'dan hozirda foydalanmayman, lekin bu ham ishlashi zo'r va React Native'dan ham bir qancha darajada yaxshiroq deb o'ylayman React Native seliyadan, chunki Expo Go'ni o'zini ichki nimalari bor, o'zini ichki kutubxonalari ham bor va bu sizlarga juda ham katta plus taraflari bo'ladi. Hozir bularni ham sizlarga ko'rsatib beraman, ya'ni Android React Native o'zini komponentlari bilan Expo ni komponentlarini. Xo'sh, o'ylaymanki tushundinglar, ya'ni React Native bilan Expo Go'ni. Ana endi biz prostatak npx create expo app va o'zimizdan dasturimizni nomini yozib qo'ysak kifoya qiladi. Xo'sh, kelinglar, endi shuni yozib olamiz. Xo'sh, undan oldin qanaqadir ma'lumot esimdan chiqib qoldim. Xo'sh, esimdan chiqib qolsa, eslatib o'zimiz yozib olamiz. Okay, bu naqa muammo emas. Okay, kelinglar, endi boshlaymiz. Masalan, hozircha masalan sizlar agarda Xcode Android ustidan yuklab o'qchi bo'lsangiz, yuklab olinglar. Agar misol uchun erinmayotgan bo'lsanglar, yuklab olishga shoshilmay turinglar. Hozir masalaga vobshe oson yo'lni ko'rsatib beraman. Vobshe oson yo'li. Okay, biz buni shunda kopya qilaman deb. Aytirim kirib olaman o'zimizni. Agar sizlarda Windows bo'ladigan bo'lsa, CMD kirasizlar. CD desktop va mana shu to'siga npx create expo app, masalan, React Native deymiz. Mana React Native va undan keyin biz boshlashimiz mumkin bo'ladi. Ha, biz bunaqa papka yaratishimiz mumkin bo'lsa-ku. Kelinglar, React app deymiz. React Native app desam bo'lardi. Okay, mana bizda papkamiz paydo bo'ldi va uje bu yerda kerakli proyekt fayllarni yuklab oldi va npm install qilyapti. Ya'ni npm install degani xuddi bir mana bu kerakli packagesini yuklab oldi va undan keyin npm install qilib kerakli kutubxonalarni node modulsini bizga qo'yib bermoqda. Okay. Ana endi biz hozir buni yuklab olganimizdan keyin albatta o'zimizni mobil dasturimizni qayergadir o'sha simulatorga chiqarishimiz kerak. Misol uchun men bu kursimizda iPhone 14 Pro Max, ya'ni Xcode simulatordan foydalanaman, chunki bu men uchun qulayroq. Lekin sizda misol uchun Xcode bo'lmasa, o'zingizning iPhone'ingiz bo'lsa yoki o'zingizning Android Studio'ingiz bo'lsa, juda ham bir zo'r variant bor. Ya'ni biz Expo Go'ni nima yuklab olishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni mamki o'zini React Native kirganingizdan keyin pastda install Expo Go degan o'zining linki bor, ko'rayotgan bo'lsangiz, o'sha linkni bosamiz. Bosganingizdan keyin bunday ikkita havola chiqadi. Birinchisi App Store uchun yuklab olish, ikkinchisi esa Google Play, ya'ni Android uchun yuklab olish. Ya'ni sizlar bu Expo Go degan dastur yuklab olganingizdan keyin, sizlarning o'zingizning akkauntingiz create bo'ladi va bu yerda mana hamma o'zingizning proyektingiz ham chiqib keladi. Ya'ni misol uchun hozir bugun bu kursimizda ikkita proyekt qiladigan bo'lsak, shu ikkita proyektni ham mana shu yerda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Va sizlarga hech qanaqa simulator kerak bo'lmaydi. Faqatgina o'zingizlarning telefoningizda bu narsalarni nima qilishingiz mumkin, tekshirib, ishlatib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bir xil ishlaydi, vobshe mazza qilib yuborasizlar, do'stlar. Okay, o'ylaymanki buni yuklab olasizlar. Yuklab olganingizdan keyin agar misol uchun mana bu Xcode yoki Android ustidan yuklab olishni xohlamasangiz, do'stlar, bu bizda finish bo'pti. Okay, hozir buni ham tushuntirib beraman. Okay, buni yuklab olganingizdan keyin hozircha shunda turib turasizlar. Yuklab olganingizdan keyin bo'ldi. Tushundinglar, yuklab oldinglar. Hammasi chotki. Mana bizda o'zimizning dasturimiz ham anaqa bo'ldi. React app qolamanda.
VS Code'da çoğlamam. Mana VS Code'da çoğlamızı bul. Okey, mana bu bizden dasturumuzu React Native. Keyin dersimizde bu tige fail strukturan kursatı beraman. Onun alınısı kelili simulatörünü kuru olamızı. Yani simulatörde kanak işleşini. Okey, ben hazır bir yakı package.json'ı kuru digen bulsam. Bu yerde npm start kuru digen bulsam. Yani expose start digen command işge çöyledi. Karaydı ben. Npm start diyemem. Ha biz de ne? O zaman expo'yumuz işge çüştü. Kuru digen bu ölçüyü mümkün. Biz de expo işge çüştü. Ve bu expo'dan yine faydalanışımız mümkün. Hoş bu yerde kuru digen bu seyli. Yani bize de o'zimizda mana bitta QR kodimiz bor. Ayni mana shu QR kodni sizlar skaner qiladigan bo'lsangiz, mana hozirgi Expo Go degan dastur ilada bu narsa iPhone'da yoki Androidda sirasi ochadi. Ya'ni shunday skaner qilasizlar, skaner qilgandan keyin o'zimizdan loyihamizni bu narsa sirasi bu yerda ko'rinadi. Misol uchun hozir ham bemalol skaner qilib ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Misol uchun men iOS simulatorni ochmoqchiman, i bosaman-da va bu yerda sirasi menda o'zimizdan iOS simulatorda bu narsani ochadi. Misol uchun bunday qilamiz. iPhone 4 Pro Max açtı ve karadigan bu seyini bizde expo durdu ve bu bize loadingimizi yani bundle boğdu. Hal bu bundle 100% bölgenden gen korusumuz mümkün ki yani uzumuzdan yani, dasturumuzdan korusumuz mümkün. Korotken bu işin mümkün uzumuzdan dasturumuzdan. Yani. Yani bize hazır bunu ne de açtık? iOS simulatörde açtık. Bu sözler Android'de açtığı mümkün. Android Studio ordamda yok edip şey etkenim gibi. Mamptagi Expo Go'ni yuklab olib, mana shu narsani shunday skaner qiladigan bo'lsangiz, shunday uslida bu narsa chiqadi. Ya'ni skaner qiladigan bo'lsangiz, o'zingizning telefoningizda xuddi mana shu narsani ko'rishingiz mumkin do'stlar. Masalan, men hozir bu yerga kiraman deb, app.js ga kirib, masalan, bu yerga prosta send me deyman va bu narsa bizda fast refresh bo'ladi va bu yerda ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Bizda avtomatik tarzda send me o'zgardi. Endi keling, men hozir buni telefonda ham qarab ko'rishga harakat qilaman. Telefonda bu narsa qanaqa ko'rinishini va bismillah deb bu narsani ham sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Bundan keyin esa biz nima qilamiz? Android Studio, ya'ni Android studiyosi borlar uchun ham hozir mana bu narsani nima qilib chiqamiz? To'g'rilab chiqamiz. Keling, hozir shuni to'g'rilaylik. Men ungacha o'zimni telefonimda nima qilaman? Expo Go'ni yuklab turaman. Va buni finish bosamiz va bo'ldi. Ya'ni bizda Android Studio paydo bo'ldi, ko'rayotgan bo'lishi mumkin va tamam. Tamas chotki. Yana bit narsa esdan chiqib qopti do'stlar. Ya'ni Xcode hozir bandi sirasi anaqaga ochib yordi-ku, Android, ya'ni simulatorga ochib yordi-ku. Sizlarda ochmasligi mumkin, ya'ni sen nima Android Xcode'ni oxirgacha yuklab olishing kerak, ya'ni full yuklab olishing kerak. Yoki shunga o'xshagan har xil warning berishi mumkin. Yesga bossang App Store ga otib yuboramiz deydi. Sizlar masalan yesga bossangiz App Store ga otib yuborasizlar, lekin sizlarda Xcode yuklangan bo'ladi. Shu holatlarda sizlar nima qilishingiz kerak? Xcode kirasizlar, settings bo'limiga kirasizlarda, mana location degan joyida mana bu Xcode bosasizlar, mana bu narsani bosib qo'yinglar. Ya'ni bu yerda boshqa narsa bo'lishi mumkin-da. Ya'ni oddiy qanaqadir command tools degan narsa bo'lishi mumkin yoki line tools degan narsa bo'lishi mumkin. Sizlar bosasizlarda, mana narsani bunday galchiga qilib qo'yinglar, mana bu bunday narsa chiqish kerak. Tushundingizmi? Mana narsa bossangiz uje bo'ldi sirasi avtomatik tarzda boshqadan ish serverni o'chirib boshdan ishga tushirib yuborasizlar o'shanda hammasi ishga tushib ketadi. Okey, Android Studio ga keladigan bo'lsak, Android Studio ham bizda yuklandi. Hammasi chotki, o'ylamanki simulatorimiz ham yuklandi. Bu yerda plugin learn turibdi. Okey, proyektimiz turibdi. Android Studio va bu yerda settings kiradigan bo'lsak, bu settingsda ham bizda o'zimizdan nimalarimiz bor. Yani tools mi de yok ki de kanadır anakamız bu oluş gereği simülatörümüz bu oluş gereği okey bunu da turamıza yani bize misal için bu yerde A'yini hem basamıza gelin A'yi basamıza yani Android Studio'da açış için yani kanadır hatalı çıksa bu hatanın düzeltişimiz mümkün bu oluyordu yok ki de hatta ki ben bittiğim opening Android'u attı hani bu cü bizim pixel 3A API 34 diyen numaraları açı attı hoş kuramıza hani açar mıyken açmaz mıyken yani uzunca Android'de men o'zi bizdan nimadir ochyapti o'zi bizda. Bo'ldi. Shunda yuklab olishingiz kerak bo'lar ekan, ya'ni qanaqadir nastroyka ham qilishingiz shart bo'lmasa ekan do'stlar. Mana bizani Androidimiz uchun nimalarimiz. Hozir mana bu yerda ko'rgan narsamizni bu yerda ham xuddi shunaqa bir xil ko'ramiz. Mana o'zi ochilyapti, Google kiryapti va hozir ko'ramiz do'stlar. Ko'rayotgan bo'lsangiz, downloadingizda Expo Go app deyapti, ya'ni bu Android telefonga ham Expo'ni yuklayapti. Mana bu yerda misol uchun iOS da ham chiqadigan bo'lsa, mana bu yerda ham Expo Go degan dastur bor ko'rayotgan bo'lishi mumkin. Ya'ni bu yerda ham xuddi shunday hozir
Men Android uchun muqotda Expo Go degan dastur yuklayapti. Bu yerda qatdan ko'radi. Xo'sh, mana bu yerda YouTube Studio nimalar bor ekan. Hozir mana bu yerda Expo Go ham chiqadi. Xo'sh, mana bu yerda Expo agarda misol uchun chiqib ketgan bo'lsa, shunday kirsa, yana qaytib kiradi. Jab bo'lmasa, misol uchun bu yerdan chiqib ketib, bunday qilib Expo Go ga kirsangiz, bu yerda har xil Expo da qilingan loyihalar ham chiqadi. Misol uchun React app kiramiz, bu o'zimizning hozir React appimiz. Okey, bu yerda Expo Go yuklanyapti, ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Mana shunaqa do'stlar. Xo'sh, system UI responding o'zi bu Android ga kelganini shunda bilindi. Okey. Hozir bu yuklanib qolar, mana bu yerda shu ham sekin yuklanyapti. Va bir xo'sh, ana qachondir kirib qolar, inshaalloh. 100% bo'pti. Endi nimadir Expo Go installing bo'pti. Bu iOSmi? iOS bundling complete bo'ldi. Endi keldi, mana kutib olamiz. Undan oldin esa, ungachasi keldi, men hozir telefonimda ham Expo Go dastur yuklandi. Hozir buni telefonda ham ko'rsatib berishga harakat qilaman. Lekin xo'sh, bunday qiladigan bo'lsam, vallohu alam, men telefonim MacBook ko'rinish kerak. Bu ana telefonni MacBook ko'rinmoqda. Ko'rayotgan bo'lishi mumkin. Ani nima Expo Go ga kirib, mana shu yerda bunday qilamiz va nima qilishimiz kerak? Login qilib olishimiz kerak bo'lar ekan. Login qilamiz. Misol uchun o'zingizning profilingizni kirasizlar, Expo dev qilib yokida agarda sizda bu qanaqadir emailingiz bo'lmasa, ya'ni Expo dev degan saytni ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangiz, bemalol ro'yxatdan o'tib olishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Hozir kelib buni qanday qilib ro'yxatdan o'tishni ham ko'rsatib beraman. Ya'ni sizlar yaxshiroq tushunib olishingiz uchun. Okey. Xo'sh, bizda Android nimadir bo'lyapti. Xo'sh, qanaqa kirardi? Mana continue qilamiz. Bo'ldi. Mana bizda Android Studio'da ham bu narsa ochib oldik, ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Xo'sh, bu yerdan chiqib ketaman, chunki men Android buni kamdan-kam ishlataman. Lekin oxirida test qilish uchun ishlatib qo'yamiz baribir. Xo'sh. Endi kelinglar Expo Dev'ga kirib olaylik. Xo'sh, Expo Dev deymiz. Expo Dev degan. Mana bu Expo uchun nima deydi? Tayyor o'zining dokumentatsiyalari bor. Xo'sh, sizlar endi shuni Expo ga kirasizlar. Bu juda ham oson do'stlar. Bunaqa qiyin narsa emas, xosligi. Endi buni o'ylaymanki, bilasizlar, shunday Expo Dev kirasizlar, o'tdi email yozasizlar, o'zingizlarni bitta username ochishingiz kerak bo'ladi va albatta parol yozasizlar, bo'ldi. Shu bilan sizlarning akkauntingiz ochiladi. Ochilgandan keyin uje bu yoqni kelinglar, mana bu yerda ko'rsatib beraman. Ya'ni telefonni ko'rsatib beraman va o'ylaymanki, u yoqqa oson bo'ladi. Xo'sh, Expo Dev ga kirib olganingizdan so'ng, mana Expo Dev ga kirganingizdan keyin login qilamiz va bu yerda o'zimni hozir parolim bilan, misol samar 0811 deyman. Bu yerda o'zimizdan username va bu yoqqa o'zimning pasportimni kiritishim kerak bo'ladi do'stlar. Xo'sh, pasportimni kiritamiz, login qilamiz. O'zi mana biz o'zimizdan akkauntimizni kirib oldik, ko'rayotgan bo'lishi mumkin. Ana endi bizda ishlash uchun, ya'ni o'zimizni Expo'yimizni qo'shimdan chiqib turamiz. Mantiq dasturimizni bizda ishlash uchun bizga bitta Wi-Fi dan foydalanishimiz kerak. Ya'ni bu yerda BTKV 3 turibdi, ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin va o'zimning telefonimda ham xuddi shu Wi-Fi ulangan bo'lishi kerak. Ya'ni porti bir xil bo'lishi kerak. Endi men hozir iPhone'imda hozirgi mantiq QR kodni skaner qilaman va сразу Expo Go dasturiga otib yuboradi. Xo'sh, otib yuborgandan keyin otib yuboradi va misol uchun birikta boshda kirmasa, sizlar nima qilasizlar? Ya'ni bir boshqadan razreshitsi bosib, ya'ni X access berib, yana boshdan skaner qilishingiz kerak bo'ladi. Bu narsa Androidda ham bir xil do'stlar. Xavotirga o'rin yo'q. Hozir buni telefonda ham ko'rsatib beraman. Hozir men skaner qildim. Skaner qilganingizdan keyin sizlarda bunday holat bo'lishi mumkin. Mana bunday holat bo'ladi. Va bu yerda sizlar bemalol ko'rishingiz mumkin. Mana ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Hozir juda ham sekin ishlab qoldim. Anaqa bo'lganligi uchun. Okey. Mana biz uje ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin, nima bo'ldi? O'zimizdan dasturimizni o'tdi ishlab turibdi. Ya'ni o'zimizning iPhone. Mana Expo Go ga kiraman. Kirgandan keyin сразу o'zimizdan dastur kirib ketyapti. Juda ham zo'r. Mana do'stlar, birinchi darsimiz ozgina cho'zilib ketdi, bilgan bo'lsangiz. To'g'risi, bunaqa bo'ladi deb o'ylamagandim, lekin iloji boricha sizlarga to'liqroq tushuntirib berishga harakat qildim bu narsani. Ya'ni Android Studio, Xcode va
Expo Go. Endi misol uchun tog'dan bog'dan gapiravergan bo'lsam mimori zo'r, chunki qanaqa aprezolonni ketma ketlik gapirmadim, bitta bu bo'lib qolsa uniqi ko'rsatib berdim, u bo'lib qolsa buni ko'rsatib berdim, ya'ni har bitta vaqtdan har bitta sekundinglardan to'g'ri foydalanishga harakat qildim do'stlar. Okey, mana bu bizani birinchi darsimiz edi. O'ylamak sizlarga tushunarli bo'ldi, ya'ni Expo nima ekanligi, xullas umumiy teoriyani olib o'ylaydigan bo'lsak, React Native haqida qanaqadir tushuncha hosil qildinglar degan umiddaman do'stlar. Va ana endi biz keyingi darsimizni boshlaymiz. Keyingi darsimizda уже alhamdulillah kodlar yozishi kerakli komponentlarni ko'rsatib beraman. Hammangizga rahmat, sizlar bilan Samar Badriddinov bo'ldi va keyingi darslarimizni ko'rishguncha xayr. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Samar Badriddinov va davom etamiz loyihamizni, darsimizni. Okey, o'ylaymanki, sizlar o'zingizda Expo Go yordamida dastur yaratib oldinglar. Birinchi dasturinglarni xohlasangiz o'sha aytganim kabi Xcode yoki Android Studio yoki o'zingizlarning smartfoningizda Expo Go degan dasturni yuklab olib, skaner qilib, nima qilib bemalol ishlata oldinglar degan umiddaman. Ana endi biz birgalikda ancha fayl strukturalarini ko'rib chiqamiz, ya'ni nimalar bor, qanday ishlanadi. Undan keyin esa ancha komponentlar haqida, ya'ni view, text, status bar, ya'ni shular haqida ancha nima ma'lumotlar berishga harakat qilaman do'stlar. Okey, buni boshlaymiz. Birinchi o'rinda bizga ko'zga tashlanadigan narsa bu assets, ya'ni bu assetsda o'zimizning asosiy rasmlarimiz bo'ladi. Ya'ni boshqa hech narsa yo'q, faqatgina asosiy o'zimizning rasmlarimiz desak ham bo'ladi. Okey, va bu uncha asosiy narsa emas. Bizda asosiy narsa mana bu yerdagi app JSON hisoblanadi do'stlar. Aynan mana shu app JSON da bizani katta narsalarimiz bo'lib ketadi. Ya'ni bizani dasturimizning nomi bu yerda qara axiyob etib berilgan bo'lsa React App va o'zimizdan slagimiz ham bu React App, ya'ni slag degani bir IDga o'xshagan narsa desa ham bo'ladi. Nu faqat chiroyliroq ko'rinishda. ID faqat sonda bo'lib ketsa, bu shunaqa. Versiyasi va orientation portrait yozib qo'yilgan, ya'ni biz portrait qilishimiz mumkin yoki bu yerda horizontal ham qilishimiz mumkin bo'ladi. Nu portrait o'ylamaga bilasizlar, portrait mana bunday holat portrait deb ataladigan bo'lsa, mana bu holat o'zi horizontal deb ataladi do'stlar. Tushundinglar bu narsani? Okey. Qo'yish bu bunaqa qiyin narsa emas. Va davom etamiz. Ya o'zimizdan ikonkalarimiz bor. Ikonkalarimiz esa mana bu yerdan kelyapti. Ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Ikonkamiz mana holat turibdi. Ko'rishingiz mumkin, misol uchun biz agarda hozir Expo Go degan anaqa kiradigan bo'lsak, nima edi? O'zining sayti ham mana dasturga kiradigan bo'lsak, bu yerda ham ikonka turadi. Shu ikonka aynan mana shu ikonka hisoblanadi. Hozir bu yerda chiqmadi bu ikonka. Alloh xolam telefondan kiradigan bo'lsangiz, telefonda chiqish kerak. Xuddi shunaqa mana bunday ikonka. Ya'ni bu ikonka bizani dasturimizni ikonkasi hisoblanadi do'stlar. Ya'ni bizani dasturimizni ikonkasi. Tushundinglar? Bularni hammasini ko'rsatib qilib chiqamiz. Keyin bu yerda user interface style light, ya'ni bu oq ochiroq formula splash deganda o'zimizning bu splashlarimizni, ya'ni dasturimizni ishga tushishdan oldingi ko'rinadigan holati. Tushundinglar? Xo'sh, bu yerda Android uchun o'zini nimalari, ya'ni rasmlari va bu yerda web uchun o'zining favikonkalari. Xo'sh, bu yerda iOS support tablet, ya'ni har xil iPadlarni ham support qiladi va Alloh xolam bo'ldi. Men mana shu hozir biz asosiy app-jisonimiz. Ya'ni bularni keyinchalik o'zgartirishimiz ham mumkin bo'ladi va bularni hammasini ko'rsatib beraman. Xo'sh, bu bularni o'ylaymanki, bu bunaqa shart emas, tushuntirib o'tirish unaqa shunday narsasi ham yo'q bu yerda. Ya'ni bu yerda o'zimizni presetda Expo'ni ishlatamiz va cache'ni hayvon qilib qo'yamiz через API. Package'ni ham bilamiz, node modules ham bilamiz, git ignore ham bilamiz. Tamam, juda ham bo'ldi. Ana endi o'zimizdan komponentga ham o'tishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda yaxshilab ahamiyat beradigan bo'lsak, bizda view degan komponentimiz bor. Ya'ni bu view, ya'ni biz React JS'ga o'xshab div qilib narsalar qila olmaymiz do'stlar. Ya'ni biz aynan React Native yoki Expo ni o'zini komponentlardan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Ya misol uchun biz hozirda tushib o'zimizdan biladigan inputdan foydalanib keta olmaymiz. Tushundinglar? Ya'ni bularda o'zini adjelni nimasi bor, komponentlari bor. Ya'ni bu komponentlari aynan misol uchun oddiy div bo'lishi mumkin, lekin nomi o'zgargan bo'lishi mumkin. Va shu o'zgarganligi sabab, mana shu o'zgartirilganligi sabab esa aynan shu qanaqadir cross platformaga tushish uchun. Tushundinglar? Ya'ni Android yoki iOS'ga. Okey, view ni ahamiyat beradigan bo'lsak, bu view bir oddiy bitta div deb tasavvur qilsa ham bo'ladi. Ya'ni bizning oddiy bir divimiz hisoblanadi.
va bu yerda o'zimizdan stillarimiz bor. Ya'ni qara ahamiyat beradigan bo'lsak, bu yerda bizning stillarimiz va style sheet degan o'zini bir metodi bor va shu metod yordamida biz oddiy o'zimiz biladigan stillarni yozishimiz mumkin bo'ladi. Bularni ham bu haqida ham biz inshaalloh to'xtalib chiqamiz. Okay, view bu aytgan kabi oddiy bir div deb tasavvur qilamiz do'stlar. Tekst oladigan bo'lsak, bu o'ylaymanki unaqa qiyin joyi yo'q bu tekstni, ya'ni oddiygina bir tekst hisoblanadi. Status bar esa bu alohida mana bu yerdagi status bar deb nomlanadi. Ya'ni tepadagi status bar. Olib tashlagan bo'lsa ham hech narsa qilmaydi bu yerda, lekin turadigan bo'lsa ham hech narsa qilmaydi. Ya'ni bu status bar shu aytganim kabi tepadagi, ya'ni mantiqiy joy bo'lishi mumkin. Aynan shu o'zimizda mantiqiy tepadagi status barimiz hisoblanadi. Xo'sh, shundaylik mana status bar, mantiqiy status bar. Ya'ni biz bu narsani yo'q qilib qo'yishimiz ham mumkin, yo'q bor qilib qo'yishimiz ham mumkin bo'ladi do'stlar. Buni ham inshaalloh ko'rsatib beraman. Keling, hozir buni React Native o'zining ofitsial saytida qarab ko'ramiz, ya'ni status barni qanday ishlatish kerakligini. Endi qanday ishlatish kerakligini hozir qaramaymiz, lekin nima vazifa bajarishini ko'rib chiqamiz. Okay, men misol uchun status bar degan React Native.dev.doc status bar degan komponentni kirib oldim, ko'rayotgan bo'lishi mumkin. Va mana bu yerda ahamiyat beraylik mana tepadagi narsaga. Tepadagi narsaga ahamiyat berasizlar. Ya'ni mana bitta bu status bar bor. Misol uchun bosadigan bo'lsam, u bu ko'rayotgan bo'lishi mumkin, status barimiz o'chib ketdi. Ya'ni bu uje status barimizni bor yokida yo'q qilib ham qo'yishi mumkin bo'lar ekan. Ko'rayotgan bo'lishi mumkin. Mana bu yerda biz hiddenga o'zimizni berishimiz mumkin. Masalan, kelib berib ko'ramiz. Masalan, hidden bu yerga true deyman. Ya'ni yo'q qo'yganimiz. Ko'rayotgan bo'lsam, biz mana yo'q bo'ldi. Agarda false qiladigan bo'lsak, bu tuji bor bo'ladi. Bu bizning status barimiz. Okay, men ko'rayotgan bo'lsangiz, bu juda ham oson, juda ham oddiy, o'zimiz biladigan JavaScript. Hali bitta o'zimiz biladigan hooklardan ham foydalanamiz React JS dagi. Okay, ana endi qaranglar. Mana bu yerda mana bu komponentlar, bu React Native o'zining komponentlari. Ya'ni biz shu komponentlardan foydalanishimiz mumkin. O'zimiz biladigan modal. Ya'ni bular bemalol mana shu ichiga kirib, o'zingiz ham ishlatib ko'rishingiz mumkin. Bu o'zimiz biladigan modal oynamiz. Ya'ni modalni qanaqa ishlatishimiz mumkin. Bu yerda section list, ya'ni o'zimizdan listlarimiz bo'ladi, ya'ni datalarni map qilamiz, mana shunaqa map qilishimiz kerak bo'ladi. Xo'sh, flat listlar bor, buttonlarimiz bor, ko'rayotgan bo'lishi mumkin. Ya'ni buttonlarimizda biz on press degan funksiyani foydalanamiz. Okay. Lekin nima farqi bor? Ya'ni nima uchun biz ham bundan ham ishlatamiz? Expo go'ni nima uchun yuklab oldik? Samaraga deyishingiz mumkin. Chunki Expo go'ni o'zini ham juda ham ko'p komponentlari bor. Ya'ni ko'rayotgan bo'lsangiz, bu yerda komponentlar mashinchi bo'lsa, Expo ga kiramiz hozir. Expo deb yozadigan bo'lsangiz, Expo nafisdan sayt chiqadi, expo.dev va shu yoqqa kiramiz. Shu yoqqa kirganimizdan keyin uje bu yerda dokumentatsiyasi bo'lish kerak. Ya'ni Alloh xolam mana bu yerda get start degan joyi bor. Get start degan joyga kiradigan bo'lsak va bu yerda har xil o'zining komponentlari bor. Guide deymiz. Xo'sh. Learn degan joydan bitadi. Mana UI programming more. Xo'sh, sal chaqib qoldim, minnatdor zo'r do'stlar. Ana endi mana o'zimiz Docs Expo devga kirib oldik va qaranglar. Yaxshilab o'rganib beringlar. Biz misol uchun bu yerda React Native bo'ladigan bo'lsa, components kiradigan bo'lsak, bizda nechta komponent bor? Kamida misol 20 ta deylik. Endi Expo'ga kiramiz. Expo'ga mana bu yerda reference degan joyi bor. Va shu referensni qaraydigan bo'lsak, mana bu yerdagi hammasi bizda komponent hisoblanadi. Va ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin, Expo'da narman ne ko'p komponentlarimiz bor. Ahamiyat beradigan bo'lsangiz, bu yerda ko'p komponentlarimiz bor. Aynan shu sabab ham biz Expo'ni ham ishlatdik. Chunki ko'p narsa bo'lganligi sabab va ishlash ham juda ham oson bo'lib ketdi. Masalan, kamera bilan ishlash uchun o'zini bitta kutubxonasi bor, ya'ni bu Expo'da o'zining ichida bor. Biz bu narsani faqat yuklab olib ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, mana bu yerda ahamiyat beradigan masalan, barometr bor, batareyka bor. Xo'sh, keyin yaxshilab ahamiyat beradigan bo'lsak, bu yerda uje har xil Google sistema, shunaqadan ham bo'lish kerak edi. Imijimiz bor, image pickerimiz bor ekan. Xo'sh, yana qarab chiqsanglar, normalni ko'p narsa topishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Xo'sh, save area context, screen capture degan narsa bor, SMS degan ko'rayotgan bo'lishi mumkin. Normalni ko'p narsalarimiz bu yerda bor. Ya'ni hammasi bizni do'stlar tayyor turibdi. Ko'rayotgan bo'lishi mumkin. Endi bularning hammasini biz sekin-sekin ishlatib ko'rsatib berishga harakat qilaman va bular hammasiga tushunarli bo'lishi uchun do'stlar. Okay, unda boshlaymiz. O'ylaymanki farqini tushunib oldinglar, komponent bu yerdagi, ya'ni React Native bilan komponent bilan.
o'zimizni mana bu ekspodagi komponentlarni va biz shularni sekin sekin do'stlar o'rganib chiqishimiz kerak bo'ladi kursimiz davomida. Inshaalloh hammasini o'rgatishga harakat qilaman. Bu bizani akkauntimiz, bu bizani reaktivimiz. Okey, endi misol uchun men nima qilaman? Xo'sh, nimdaroq qilib qo'ysam, Alloh xolam yaxshiroq bo'ladi degan umiddaman. Come on, mana. Shuni ham buni ham ko'ramiz, ham bu yerdagi yozuvlarni ham ko'rishimiz mumkin. Okey do'stlar. Xo'sh, biz komponentlarni tushunib, ya'ni bu komponentlar asosan bizga React Native'dan keladi. Misol uchun, men bu status bar ham ham beradigan bo'lsa, bu status barimiz ham bizga expo'dan kelyapti. Ya'ni expo o'zimizdan expo'imizdan kelyapti. Shunaqa qilib biz ishlatishimiz kerak. Ya'ni React Native degan narsani React Native'dan import qilishimiz kerak, expo degan narsani esa expo'dan import qilib ishlatishimiz kerak. Ya'ni mana shu narsaga ahamiyat berib ishlatishimiz kerak bo'ladi do'stlar. Va stillarga qaytadigan bo'lsak, bu o'zimizdan stillarimiz, oddiy bir stillar. Buni ahamiyat berishimiz mumkin. Biz bu yerda config ochamiz, obyekt bo'ladi va obyektning ichida o'zimizdan stillarimiz bo'ladi. Yaxshilab ahamiyat beringlar, ya'ni biz bu yerda JavaScript obyekt yozamiz va bu bizda camel case bo'lishi kerak. Bu juda ham muhim va qo'yani bir xil pasti. Va oxirida anaqa vergul qo'yishlik kerak, nuqta vergul emas. Okey, mana bu flexni keyin inshaalloh keyin darsda to'liqroq tushuntirib berishga harakat qilaman. Mana bu flexni, ya'ni bu narsa sizlarga yaxshiroq tushunarliroq bo'lishi uchun. Va ahamiyat beringlar. Hozir men tekstni ichiga bu yoqqa ham bitta tekst yozamanda. Semi misol uchun world demandi. Va enter bosadigan bo'lsam, bu yerda uje ketmaga tushyapti. Bilgan bo'lishing kerak, ya'ni semi tushyapti va bu yerda world tushyapti. Agar sizlar React.js'dan kelayotgan bo'lsangiz, ya'ni web dasturlashdan kelgan bo'lsangiz, bu sizlar uchun sal boshqaroq holat bo'lishi mumkin. To'g'rimi? Chunki bizda web dasturlashdan React.js yozamizdan farqi yo'q, HTML'dami, Vue'dami, Angular'da yozamizdan farqi yo'q. Qachonki biz ikkita tekstni yonma-yon qo'ysak, nima qilardi? Web, ya'ni web browser bizga yonma-yon qo'yib berardi. Ya'ni birinchi semi, keyin world degan narsani yonma-yon qo'yib berardi. Buni sababi oddiy, chunki browserlarda shirinasi, ya'ni eni keng bo'lganligi uchun bunday formatlarni, bunday tekstlarimizni yonma-yon qo'yib berishga o'rgangan, chunki pastda joy kamroq, ya'ni 10 da ko'proq. Bu yerda esa naoborot, ya'ni bizda aniq enimiz juda ham kichkina bo'ladi va uzunligi esa katta bo'ladi. Shuni hisobiga olib, shu sabab bizda React Native'imiz yonma-yon tekst qo'yadigan bo'lsak, obligatsiyani o'rtaga olmaydi, ya'ni pastga, qarab ketadi. Ya'ni bizani dasturimizni bitta gap bilan aytganda, nima qanaqa element qo'shadigan bo'lsak, hammasi qanaqa keladi, mana pastma-past ketadi. Tushundinglar do'stlar, mana pastma-past ketishi kerak bo'ladi. Shuning uchun mana shu narsaga ahamiyat beringlar, agar sizlar uje React.js'dan, ya'ni web dasturlashdan kelayotgan bo'lsangiz, mana shu narsaga ahamiyat berib ishlashingiz kerak bo'ladi. Okey. Ya'ni web dasturlashda o'rganib qolgan narsalarimizdan bittasi bor. Misol uchun, mana konteynerimiz bor, to'g'rimi? Konteynerimizni ahamiyat beringlar, stil deganimiz, class name, stil va styles degan obyektimizdan konteyner olib olganmiz. Bu naqa qiyin narsa emas. Va agarda biz mana bu tekstga stil beroqchi bo'lsak, biz web dasturlashda React.js nima qilardik? Shunda konteyner o'ziga bitta masalan color misol uchun white qilib, masalan font size 24 piksel qiladigan bo'lsak, bu narsa bizda nima bo'lardi? Ishlardi. Lekin React Native'da va build dasturlashda bunday emas. Biz aynı shu tekstga ham style berishimiz kerak bo'ladi do'stlar. Misol bir tekst deyman va bu tekstni buyoqqa yozib, obyektimizni va tipidagi narsani buyoqqa qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ahim beradigan bo'lsak, bizda fonimiz oq bo'lganligi sabab bunday bo'lib qoldi. Misol uchun buyoqqa crimson degan bo'lsam, mana bizda semi white color oq bo'ldi. Font size esa 24 piksel. Ya'ni biz web dasturlashni o'rganib qolgan kabi o'zimizdan tekstni tepadagi konteynerga qanaqadir tekstga bog'liq stil beradigan bo'lsak, bu narsa o'tmaydi. Bu narsa faqatgina nimaga o'tar ekan? O'zimiz biladigan aynan bitta tekstga o'sha stil berib, o'sha stildan foydalanishimiz kerak bo'lar ekan. Tushundinglar do'stlar? Ya'ni hozir men sizlarga o'sha web dasturlashda, ya'ni React.js'dan kelganlar uchun ajincha bir qisqa ma'lumot berib ketaman. Endi bu narsa React Native endi o'rganayotganlar uchun ham juda ham muhim narsalardan biri. Ya'ni bunaqa stillar berib o'tirmaydi. Ya'ni aynan shu bitta tekstga shunday mashinaga formatda stil berganinglar yaxshi. Xo'sh,
keyingi narsamizda, misol uchun bu stilga men qandaydir, misol uchun background beraman. Masalan, background color deyman. Misol background colorimizni yellow deb turamiz edi. Qaradigan bo'lsa, endi bu faqat o'zining joyini egallayapti. Keling, bu yo'q deylik. Mana, o'zining joyini egallayapti. Endi misol uchun men bunga width beroqchiman. Masalan, width deyman. Masalan, width-ga men 100% beraman. 100% deyman. Mana bizda 100% bo'ldi. Misol uchun 50% beradigan bo'lsam, 50% bo'ldi. Bu tabiiy holat, normalni qarashimiz mumkin. Lekin misol uchun yana bu şey, React.js ga qaytamiz. React.js da bizga width ga nima berishimiz mumkin bo'lardi? 200 piksel berishimiz mumkin bo'lardi. 200 piksel beradigan bo'lsam, uju bu yerda bilayotgan bo'lishli mumkin. Bizning piksellarimiz o'tmayapti. Ya'ni bizning necha piksel qiladigan bo'lsam ham, uju bu narsa width-imizni bizda nima object contain bo'lib qolgan. Ya'ni faqatgina same main join egallayapti xolos. Ya'ni hech qanaqa boshqa joy egallamaydi. Bu narsani yaxshilab bilib qo'yishingiz kerak. Qachonki biz React Native'da piksel ishlatayotgan vaqtimizda bu piksellarimizni ishlamaydi. Bizga faqatgina foiz deb yozishimiz kerak. Ya'ni width'larimiz bo'ladi-yu, shu width'larimizni biz faqatgina foizda ishlatishimiz kerak bo'ladi, do'stlar. Shundaylar, ya'ni width'ni piksel deb berib, nima uchun bu ishlamayapti, nima bo'yapti deb o'ylab o'tirmanglar. Buni faqatgina foizda berishimiz kerak bo'ladi. Faqat shuni bilib qo'yinglar. Mana foiz qilamiz. Normalni ishlaydi. Xo'sh, o'ylaymanki, buni ham tushunib oldinglar va bu ham sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Xo'sh, hozir bu yerda stillar bilan o'ylaymanki, sizda muammo bo'lmaydi. Shunda любой stil yozib tashlashingiz mumkin. Endi inshaalloh bizga keyingi darsimizda flex tushuntirib berish harakat qilaman va bitta narsa esimdan chiqib qolgan edi. Mana simulator bilan yoki telefon bilan bir narsani ham o'rgatib qo'yishim kerak, ya'ni bizga hozir mana bu qaraydigan bo'lsa, mana bizda xato chiqibdi. Bildinglar, ya'ni 400 piksel berganimiz uchun bizda xato chiqdi. Teparoq chiqadigan bo'lsa, mana bu yerda boshqa bizda komandalarimiz ham bor. Ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin, bizda debuggerimiz bor, reload app degani bor va m degani bor. Ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Boshlanib ham inshaalloh keyingi darsimizda ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Va mana bitta piksel berganimiz uchun bu yerda pikselimizni xato ko'rsatib beryapti. Tushunayotgan bo'lishingiz mumkin, do'stlar. Xo'sh. O'ylamaga tushundinglar? Va inshaalloh bu sizlarga foydali bo'ldi. Ana endi keyingi darsimizni o'sha aytgan kabi hozir men flex tushuntirib beraman va o'zimizni ajincha mantiqiy debuggerlarimizni qanday debug qilishimiz mumkin, reload app qilishimiz mumkin, shularni ham ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Hammaga rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum do'stlar. Siz bilan Samar Badirjinov va loyihamizni davom ettiramiz inshaalloh. Xo'sh, nima qilamiz? Nima qilishimiz kerak? Nima qilishimiz kerak deb o'ylaysiz? Bo'l. O'zimiz ham bittagi simulator bilan ajincha ishlashni o'rganamiz va undan keyin flexlarni tushuntirib berishim kerak edi. Endi boshlaymiz. Ya'ni command d yoki d agar sizlar Windows bo'ladigan bo'lsa control d ni bosishingiz kerak bo'ladi. Agarda sizlar telefondan foydalanayotgan bo'lsangiz, ya'ni hech qanaqa Android emas, Android Studio emas yoki telefondan foydalanayotgan bo'lsangiz, bu yerda uje nima qilishingiz kerak bo'lardi? Alloh xolam qazir joyini mana ushab tepaga ko'tarsangiz, shu joyda masha anaqa oynasi chiqish kerak bo'ladi. Mana anaqa oynasi chiqish kerak bo'lar edi. Telefonda lekin bu narsani topa olmayapman. Bilmadim telefonni qanaqa qilsa bo'ladi, lekin mana bitta ko'rsatib beraman. Ya'ni sizlar Android Studio ishlayotgan bo'lsangiz, command control d, Windows da ishlayotgan bo'lsangiz control d. Agarda anaqa ishlayotgan bo'lsangiz, Xcode da ya'ni Mac da ishlayotgan bo'lsangiz, command ni bosasizlar. U bosganlardan keyin sizda hozirdagi bitta oyna chiqish kerak bo'ladi. Mana shunaqa oyna chiqish kerak bo'ladi. Xo'y, bu yerda reactimizning nomi bor, bu yerda porti bor, ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Va bu yerda bizda reload, copy link, go home degan narsa bor. Reload qiladigan bo'lsa, bizning dasturimiz reload bo'ladi, ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Endi biz bu reloadni command r degan harf anaqa ham bor. Command r, ya'ni shu command r bilan ham qilishimiz mumkin bo'ladi, do'stlar. Mana keyinchisi bu yerda disable fast refresh degan narsasi bor. Ya'ni disable fast refresh deganda o'ylamaga bilasizlar, ya'ni biz qanaqa o'zgartirish kiritsak, bu yerda сразу ko'rinadi-ku. Endi masalan, men semi bir qiladigan bo'lsam, bu yerda сразу ko'rinadi, to'g'rimi? Ya'ni bu disable fast refresh degani aynan shu narsani o'chirib qo'yish degani, do'stlar. Ya'ni biz agar uni o'chirib qo'yadigan bo'lsak, bizda demak o'zgarish bo'ladi va shu o'zgarishni biz bittada ko'rmaymiz. Ya'ni biz bitta reload qorishimiz kerak bo'ladi. Xo'sh, keyingisi bu yerda bizda show performance monitor bor, ya'ni bu tezlikni ko'rsatib beradi, yoki da OpenJS debugger bor. Ya'ni bu o'zimizning debuggerlarimiz. Ya'ni konsoldagi ko'rishimiz mumkin, o'zimizning misol uchun so'rovlarimizni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bularni ham sekin-sekin ishlatamiz.
Okey, şu narsa faqat kine. Keyingi sesi bizim misal üçün mən terminal kiradigan bo'lsak, bu terminal mən bitta amerikada komandada bor. Misal üçün G'ni bosadigan bo'lsak, xuddi shu open debugger bizga olib chiqib beradi mana. Misal üçün bizda mən bitta R degan harf bor. R bosadigan bo'lsak, bizning dasturimiz ham boshqatdan nima qiladi? Reload qiladi, ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Ya'ni biz har safar bu yoqqa kirib, command D qilib o'tirmaymiz-da. Shuni mana shu o'zida R bosadigan bo'lsak, bu ham bizni tayyor ishlaydi. Yoki bu yoqqa kirib, command R bosadigan bo'lsak ham, bu bizni nima bo'ladi? To'g'ri ishlaydi do'stlar. Просто men mana bu narsa ketib qolyapti-da. Command R bosadigan bo'lsam. Command A mi? Yo'q. Mayli. Ya'ni command chiqib R bosadigan bo'lsa, bu bizni nima bo'lar ekan? Сразу reload app qilib beradi. Misol uchun men nimagadir men command R bosadigan bo'lsam, mana bu zapis ekran ketib qolyapti. Nima qilyapti, bilmayman o'zim. Okay. Endi flexlarni tushuntirib beraman. Keldi shu flexlarni birgalikda ko'rib chiqamiz. Okay. Xo'sh, men bu tik konteyner olib turaman. Ya'ni bu konteyner bizda turadi. Faqatgina mana bu narsani olib turamiz. Mana. E tekstlarni olib turaman. Mana status bar olib turamiz. Mana bunday holat turibdi. Endi men bu yerga ikkita view yozaman. İkkita view'imiz bor. Bularga stil yozib chiqishim kerak bo'ladi. Stil deyman. Masalan, style, box 1 deyman. Va box 2 deyman. Mana ikkita o'zan stillarimiz bo'ladi. Keling, shularni hozir bu yerga yozamiz. Box 1 va box 2 deyman. Mana. Box 1, box 2 va bularga endi nima qilishim kerak bo'ladi? Misol uchun background color berishim kerak bo'ladi. Background color bittasiga masalan yellow beramiz. Ikkinchisiga esa background color misol uchun ikkinchisiga blue beramiz. Mana bizda ikkala yellow blue turibdi, lekin mana bu yerda hech qanday ma'lumotimiz yo'q. To'g'rimi? Hech narsa ma'lumotimiz yo'q, shuning uchun bizda hech narsa chiqmayapti. Ana endi biz flex bilan ishlash ko'rib, flex bilan ishlash ishlab ko'ramiz. Flex 1 deyman. Flex 1 deyman. Ya'ni bu o'zimizdan yellowga va ko'rayotgan bo'lsam, flex 1 deganda butun joyi egallaydi. Ya'ni flex 1 degan bo'lsa, bu bizda butun joyi egallaydi. Va bu yerga ham men masalan flex 1 deyman. Flex 1 degan bo'lsam, bu ham butun joyi egallaydi. Ya'ni bizda 2 ni 2 ta misol uchun 2 ta o'zimizdan boksimizdan teng yarmini o'ziga o'zi bo'lyapti. Masalan, hozir men 2 ga 1 qiladigan bo'lsam, uji butun seri butun ekranni 2 dan 1 qismi, ya'ni 2 dan 1 qismi yellow ga ketib qoldi buni. 2 qismi esa o'zimizdan blue ga ketyapti. Ya'ni biza bu flex yordamida o'zimizdan bokslarimizni qanday joylarda egallashni aytishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, konteynerimizni olib tashlagan bo'lsam, u yerda hamma narsa ketib qoladi. Chunki biz konteynerga aytamiz, konteyneri butun joyni egallab turgan deymiz. Ya'ni bu konteyner butun joyni egallab turadi. To'g'rimi? Bitta ko'payib ketibdi. Mana bu tek konteyner butun joyni egallab turadi. Mana bu tek box bilan box 2 esa mana shu konteynerni ichidagi joylarni o'zimi o'zi nima qoladi, bo'lishib olishadi. Masalan, bu yoqqa 3 qiladigan bo'lsam, o'sha bu 3 dan 1 qismini egallaydi ko'k. Bir qismi esa yellowga qolib ketadi. Bu narsa React Native'da juda ham katta rol o'ynaydi. Ya'ni flex bilan ishlashni bilish. Shuning uchun do'stlar, mana flexlar uchun ajralgan dars yig'ildim. Aynan sizlar mana shu narsani yaxshiroq tushunib olishingiz uchun. Masalan, hozir men bu yerga 2 qiladigan bo'lsam, uji bu 3 dan 2 qismi yellowniki, 2 dan 3 qismi esa o'sha misol uchun 5 qismi bo'ladigan bo'lsak, 5 dan 3 qismi ko'kka ketib qoldi, 5 dan 2 qismi esa nima yellowga ketib qoldi. Endi bu narsani o'zingizlar qanaqadir bitta shunaqa bo'lib olinglarki, misol uchun mana butun qismi 5 qismi bo'ladigan bo'lsa, misol uchun 5 dan 1 qismi, misol uchun men ko'kka misol uchun mana bitta view qilaylik-da. O'shani yaxshiroq tushuntirib beraman. Va bu yerga biz box 3 deymiz. Va xuddi shu flex olamiz. Bu yerga misol uchun yellow red deyman-da. O'shani endi keldi hammasiga bir-bir berib chiqaman. Hozircha bir-bir-bir-bir-bir berib chiqaman. Mana. Bir-bir berib chiqdim. Hammasi nima chiroyli formatda bir tekst bo'lib turibdi. Ana endi bu faqatgina o'zingiz uchun, ya'ni men shunaqa ishlayman. Bu sizlarga ham mana shunaqa maslahat beraman. Misol uchun butun ekranni sizlarning kontentingizga, ya'ni qanaqa dizaynga qarab bo'lib oling. Misol uchun men 5 ga bo'lib olishim mumkin. Misol 5 ga bo'ladigan bo'lsam, masalan, mana tepa qismi misol uchun mana 5 dan 1 qismini egallasin. Misol uchun ko'k qismi esa mana 5 dan masalan 3 qismini egallasin-da. Uji 4 qoldimi? Bu ham bizni misol uchun 5 dan 2 qismini egallasin. Bu ham bizga 5 dan 2 qismini egallasin deyishimiz mumkin. Bu uchun nima qilamiz? Bu yerda 1 turadi. Bu yerda misol uchun 3 deyishimiz mumkin bo'ladi buni va bu yerda ham 1 qoladi. O'shanda 1 3 1 bo'ladi. Endi bu xohlasangiz bu narsani sizlar boshqaro,
ya'ni 6 ta bo'limga bo'lib qilishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni 6 ta bo'lim qiladigan bo'lsangiz, 4 qilasizda bu narsani. Uje bu narsa pastroq tushadi. Keyin uje bu yerga scroll qilib bu narsalarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Endi bu faqat o'zingiz uchun, ya'ni bu narsa faqat dizaynga bog'liq bo'ladi, do'stlar. Ya'ni dizayni qanaqa bo'lgan bo'lsa, shuna qilishga harakat qilinglar. O'shanga qarab bo'lib olishga harakat qilinglar. Endi bu bizning flexlardan ishlash bo'ldi. Bunaqa qiyin narsa emas. Eng asosiysi biz bu narsani tushunib olishimiz kifoya qiladi. Va keyingi eng kerakli narsa biz view ichiga hech qachon 1-2-3 yozib qo'ymaylik. Bu xato. Ya'ni biz har doim tekstni nima qilishimiz kerak? Tekstni ichiga yozishimiz kerak bo'ladi, do'stlar. Ya'ni faqat tekstni bitta React Native'dan import qilib olishimiz kerak bo'ladi. Mana. Ya'ni hech qachon tekstni nima qilish, nima qilmaylik? Tekst komponent ichiga yozmasdan view ichiga yozib qo'ymaylik, do'stlar. Bu juda ham muhim. Masalan, bu yerga hello world degan bo'lsa, mana bu yerdan chiqadi, do'stlar. Ko'rasizmi? Eng tepada chiqadi. Buni ham bu yerga yozadigan bo'lsam, bu yerga chiqadi. Buni bu yerga yozadigan bo'lsam, bu yerga chiqadi. Endi bunga stil beroqchi bo'lsangiz, obligatsiyada bu tekstlarga stil berib, stil berasizlar. Endi bu narsani o'ylaymanki, tushundinglar. Va shu mana shu narsani aytmoqchi edim, shu to'g'ri sizlar qanaqa tekst yozmoqchi bo'lsangiz, React.js yozaverasizlar, DVG ham tekst yozishi mumkin-ku. Lekin React Native'da bu narsa yo'q. React Native'da sizlar tekst ichida yozishingiz kerak bo'ladi hamma ma'lumotlarni. Xo'sh, o'ylaymanki, bu narsani ham tushunib oldinglar. Hammanglarga rahmat va keyin darsimizni o'zimizdan loyihamizni boshlashga harakat qilamiz. Ya'ni o'zimizni yangi bitta loyiha qilamiz. Siz o'ylaymanki, mana bilasizlar, men faqatgina asosan loyihalar bilasizlarga sizlarga tushuntirib berishga harakat qilaman va bu kursimizda ham ikkita loyiha qilamiz. Birinchisi Onsaro, ikkinchisi Jusal qiyaro loyihalar bo'ladi. Inshaalloh sizlarga bu foydali bo'ladi. Shuning uchun do'stlaringizga iloji boricha ulashib, likelab bosib, hamma-hammasini qilib tashlaganingizlar yaxshi. Buning uchun bu men uchun ham motivatsiya bo'ladi. Xo'sh, endi do'stlar, keyingi darsimizda ko'rishguncha xayr. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum do'stlar. Siz bilan Samar Badirdinov va biz o'zimizdan birinchi loyihamizdan davom ettiramiz. Ya'ni birinchi loyihani qilamiz. Endi bu birinchi loyiha nima desa bo'ladi? Na onsoroq bo'ladi, chunki bittada qiyin loyiha qilib, sizlarning miyalarni kagza bitta qilib tashlagim kelmayapti. Shuning uchun iloji boricha onsorodan boshlaymiz. Va albatta, keyingi modulimiz uje qiyinroq bo'ladi va shundan keyin qiyinlashib boraveradi. Inshaalloh React Native bo'yicha ham bir kattaroq bootcampga o'xshagan kurs chiqarishga harakat qilaman. Ya'ni uje bu misol uchun mana shu iOS Android dasturchi bo'lish niyatida bor, mobil dasturchi bo'lish niyatida bor dasturchilar uchun juda ham qo'l keladi. U yerda ham biz kattaroq bitta startup loyiha qilamiz. Inshaalloh bu ham sizlarga juda ham katta foyda beradi. Va boshlaymiz. Endi bu Samar Badriddin Telegram kanaliga obuna bo'lgan bo'lsangiz, hammasi ko'rishingiz mumkin, ya'ni React Native bo'yicha. Endi hozir emas, endi inshaalloh chiqarishga harakat qilaman. Okey, ana endi keladi, men azgina sizlarga nima qilishimizdan ko'rib chiqamiz, ya'ni bugungi o'zi umuman loyihamiz nima bo'lishini ko'rib chiqamiz. Ya'ni biz draw.io ga kirib olish shunda va sizlarga chizib ko'rsatib beraman, ya'ni sizlar azgincha nima bo'layotganligini, qanaqa ishlashini azgincha bilib olishingiz uchun do'stlar. Xo'sh, bizda masalan ikkita screen bo'ladi, hozirchalik faqatgina birinchisi bu o'zimizning loading screenimiz bo'ladi, ya'ni bu yerda o'zimizning loadingimiz bo'ladi. Ya'ni biz loading ham ishlaymiz, loading bilan ishlash ko'rsatib beraman. Bu yerda loading bo'ladi va ikkinchisi esa, ikkinchi screenimiz esa xuddi shunga o'xshagan, faqatgina o'sha bu yerda bizani ma'lumotlarimiz bo'ladi. Masalan, bu yerda qanaqadir. Endi biz hozir eng zo'ri baribir weather app qilish, ya'ni ob-havoni ko'rsatadigan weather app qilganimiz yaxshiroq bo'ladi. Masalan, 26 gradus bo'ladi va bu yerda misol uchun biz qanaqadir cloudly degan yozuvni yozishimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun cloudly deb keyin misol uchun bu yerga qanaqadir o'zimizni tavsiyalarimizni ham yozishimiz mumkin bo'ladi. You can working deb. Mana. Mana yozishimiz mumkin bo'ladi. Keyin bu yerda o'zimizning inputimiz ham bo'ladi. Inputimiz misol uchun qoladigan bo'lsak, bu yerda input, inputimiz ichida esa search bo'ladi. Mana. Endi to'g'ri, oson deyishingiz mumkin, lekin qilib ko'ramiz, ya'ni bu bunaqa yegandan keyin uje sizlarda ancha-muncha tajriba bo'ladi. Keyin uje keyingi loyihalarga o'tishimiz mumkin. Ya'ni React, ya'ni mobil dastur bunaqa veb dasturlashga o'xshab, bunaqa juda ham oson ko'nikib ketadigan narsa emas, do'stlar. Shuning uchun iloji boricha shunaqa formatda qilishga harakat qilaman. To'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Okey, ana endi keyingisi o'tdi, o'zimizning knopkamiz bo'ladi. Bunaqa turaman, bunaqa knopkamiz bo'ladi bu yerda. I bu bizning kak dizaynimiz ham bo'ladi. Shunaqa dizaynga o'xshagan narsa qilib olamiz. Misol uchun bunday qiladigan bo'lsak, buni bunday qilib qo'yamiz. Mana bu bizni knopkamiz. Bu yerda search yozaman deb. Bu yerga misol uchun city yozaman. Mana.
Ya shunaqa bo'ladi. Ya'ni boshda bu yerda default holatda biz turadigan shaharni qo'yamiz. Ya'ni default holatda, masalan, Toshkent bo'ladigan Toshkentni qo'yishimiz kerak bo'ladi. Undan keyin esa biz foydalanuvchi bu yerga ma'lumot kiritadigan bo'lsa, shu ma'lumotni kiritishimiz kerak bo'ladi. Tushundingizmi? Lekin bitta nol tarafi bor. Masalan, simulatorda shunaqa minus tarafi borki, bu simulator o'zi default holatda nima turadi? Default holatda San Francisco degan shahar turadi. Shuncha agar sizlar misol uchun simulator ishlayotgan bo'lsangiz, San Francisco bo'lsa, qo'rqib ketmanglar. Ya'ni bu simulator o'zi default holatda qat turar ekan. O'zimiz biladigan San Francisco turar ekan. Okay, bugungi o'zi loyihamiz shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Lozing i dasturimiz bo'ladi. O'ylaymanki, bu dastur yordamida sizlar ancha-muncha tajriba egasi bo'lasizlar va keyingi loyihaga bu katta ta'sir qiladi. Okay, biz endi lozingdan boshlashimiz ham mumkin bo'ladi. Ya'ni bu yerda o'zi ikkita dona komponent bo'ladi. Lozing degan komponent bo'ladi va Weather degan komponentimiz bo'ladi. Xo'sh, biz lozingimizda React Native Animated Loader degan kutubxonani foydalanamiz va bunaqa fayllarimiz uchun Lottie Files degan narsa bor. Buni ham bilib olganingiz yaxshi. Ya'ni bu yerda ham har xil chiroyli animatsiyalarimiz ham bor. Ya'ni bemalol shu animatsiyalardan ham o'zingizning loyihalarda foydalanishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Ko'rasizlar, juda ham ajoyib chotki loyihalar bor, ya'ni chotki animatsiyalar bor. Okay, uchun biz sign up qilishimiz kerak. Keldi sign up qilib, bitta lozingga o'zimiz yuklab olamiz. Sign up qilish unaqa qiyin narsa emas. Misol uchun bitta bo'y Google yordamida sign up qilishimiz mumkin bo'ladi va bu yerda men bittaga bitta manni olaman. Ya'ni ishlatmaydigan Google account tushib qo'yamiz. Okay, mana biz ro'yxatdan o'tdik. Hammasi chotki. Ana endi men bu yerga loader deb yozaman. Loader yozganimizdan keyin biz ro'yxatdan o'tganimizdan keyin qanchadir qismi bizga bepul bo'ladi, lekin pulli qismlari ham bor do'stlar. Voy, biz Liboyni tanlashimiz mumkin. O'zingizga yoqqanini tanlab ishlatib yuraversangiz bo'ladi. Masalan, mana ana normal ekan, shundan keldi, shundan foydalanamiz. Voy, bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, bu animatsiya va download qilib o'zimiz yuklab olamiz, download qilamiz. Va mana bizda bu yuklandi. Yuklangandan keyin mana bu narsani o'chirib tashlayman, bu kerak emas. Voy, bu yerda ham bu narsani o'chirib tashlaymiz, bu ham bizga kerak emas do'stlar. Bunda o'chirib tashlaymiz. Ya'ni bizda pustoy proyekt bo'lishi kerak. Xo'sh, endi men assets degan joyga kiramiz va bu assets degan joyimizda o'zimizni hozir download va mana bu yerga animatsiyani qo'yishimiz kerak bo'ladi. Voy, bu animation JSON ko'rayotgan bo'lishi mumkin va bu yerga men loader JSON deb yozib qo'yaman. Bo'ldi. O'zimizdan JSONimiz tayyor bo'ldi. Ana endi mapchini qidirib qoldi. Okay, o'ziga kelib qolar. Xo'sh, ana endi men mana shu o'ziga kelib mapchini components deyman. Components ichiga loader degan bitta komponent yozib olamiz. Loader JSX, JS deyman. Xo'p, bu yerga RFC o'zimizdan loaderimiz. Mana o'zimizdan loaderimiz bo'ladi. Endi shu loaderimizdan ishlatishimiz kerak. Ya'ni to'g'rilab ishlatishimiz kerak bo'ladi. Uchun men mapchiga kutubxonaga yuklab olaman. Kelinglar, buni yuklab olamiz. NPM install ekan. Shuna kopiya qilaman. Bu yerga kiramiz. Xo'p, bu yerda bu narsani sal kichikroq qilib olishimiz ham mumkin va 2 bo'lib olishimiz ham mumkin bo'ladi. Bu yerga o'zimizdan NPM install React Native Animated Loader deb yozib qo'yamiz. Ya'ni shu kutubxona yordamida biz o'zimizdan loadingimizdan chiqarishimiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, bu ham hozir yuklanib bo'ladi. O'zimizdan nima deyapti? React Native Prop Types deyapti. For common with feature. This is deprecated and will be removed. Okay, buni to'g'rilab qo'yamiz. Xo'sh. Xo'sh, mana bizda bu narsa yuklandi. Normal. Ana endi buni ishlatishimiz ham mumkin bo'ladi. Bu yerda qanaqa ishlatish kerakligi hammasi ko'rsatib bergan. Ya'ni biz animated loader React Native Animated Loader'dan chiqarib olishimiz kerak bo'lar ekan. Chiqarib olganimizdan keyin bu yerda nimadir so'rayapti. Ya'ni Alloh xolam ishlatmayapsan deyaptimi? Ha, bu yerda types so'rayapti. Biz TypeScript bilan ishlamaymiz. Nima so'rayapti bilmadim. Okay. Xo'sh, keyingisi esa biz faqat mana bu yerdagi animated loader'ni chaqirib qo'yishimiz kifoya qilar ekan. Xo'sh, bunda olamiz va animate loader deb qo'yamiz. Bu animate loaderimiz bor, faqatgina bu yerda uje loader json. Okay. Bu tikramiz, assets bu bizda kak public bo'lganligi uchun biz shunda loader json yozib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, juda ham yaxshi, lekin men narsani tushunmadim, nimaga bu types so'rayotganligini. Sababi bu yerda naqa dedi? Types kerak deydi, mana yuklab qo'yaramiz. Bizdan nima ketdi? Buni yuklab olamiz. Mana chakiga o'tsa bo'ldi, na xato chiqarmasa kifoya. Okay, bu bizning animate loaderimiz. Bu yerga misol uchun loading yozib qo'yamiz. Loading bo'ldi.
Xo'sh, ketdimi? Bu narsa JS ishlamiz, TypeScript kerak emas. Okay, yani endi biz appga kirib, kelinglar bu appni mana bu yerga o'zimizdan loaderimizdan chiqarib ko'ramiz. Loader deyman va mana. Xo'sh, loader JSON'ni bu yerda topa olmayapti ekan. Okay, nimaga topa olmayapti? Require loader JSON. Alloh xolam bizni mana qilaylikmi? Va biz anaqada bo'lsak, bitta orqaga chiqamiz. Assetsga kirib ichimiz kerak ekanmi. Okay. Xo'sh, bizda an error chiqdi. Albatta try restarting metro deyapti, ya'ni bitta restart qo'yargin deyapti. Okay, biz bitta restart qo'yaramiz. Bizdan hech narsa ketmaydi. Bitta restart qo'yishimiz kerak. Mana restart qildik va men i ni bosaman, ya'ni iOS tochim uchun. Sizlar uje xohlaganingiz qilasiz, hozirda nima telefonda ham ochishingiz mumkin bo'ladi. Okay. Biz iOS tochdik. Bu yerda nimagadir. Xo'sh. Bunda qo'yamiz boshqatdan, boshqatdan Expo'ga kirishimiz kerak bo'ladi. Mana biz loading bo'yapti, building bo'yapti. Yo'q, bizda baribir qanaqadir xatolik chiqdi. Ha, visible da, visible biz bitta turib qo'yamiz. Ya'ni bizda visible degani yo'q-ku. Xo'sh, yana xatolik, visible doesn't exist deyapti. Chunki mana visible'ga nima berishimiz kerak o'shanda? Xo'sh, mana bu yerdagi lotte degani ham chiqish kerak ekan. Okay, buni ham kirib olamiz. Mana lotte style sheet'ni biz React Native'dan chaqirib olishimiz kerak. Xo'sh, mana bu yerdan shunday olamiz. Style sheets'ni. Nima olamiz? Okay. Xo'sh, bir narsa qolib ketgan ekan, men bor hozir. Faqatgina bu yerda hozir shu styles doesn't exist. Bitta refresh qo'yamiz. Come on man. Bitta refresh qo'yamiz qani. Ana. Loadingimiz chiqdi. Ko'rayotgan bo'lishingiz, loadingimiz chiqib oldi. Hammasi chotki. Mana. Bu bizani loadingimiz ko'rayotgan bo'lishi mumkin. Endi misol uchun buni nima? Sal kattaroq qilsak bo'larmi-ku? Modullar bormi-ku buni? Width bor, height bor. Nima bilan kattalashtirsak bo'ladi? Font size bilan kattalashtirsak bo'larmi-ku? Yo'q. Font size bilan kattalashtirib bo'lmas ekan. Okay, buni Alloh xolam JSON'ga borib kattalashtirishimiz kerak bo'ladi. Yo'kida foydasi yo'q. Xo'sh. Bitta overlay. Da. Keling, JSON kirib ko'ramiz. Mana bu loader JSON degan faylga. Mana shu yerda width, height. Hey, topamadim. Xullas, mayli. Okay. Xo'sh, mana bizning loadingimiz chiqdi. Ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Juda ham normal holat, juda ham zo'r loader bo'ldi. Mana qilib ko'raylik-chi. Font size o'zbanaqa berishimiz kerak. Men bekor anaqa beraman, pikselda beraman. Ey, bari ishlamadi. Okay. Juda ham yaxshi. Endi men orqa fonni sal to'g'ilab olaman, overlay'i. Mana buni biz RGB emas, anaqa rang qilib qo'yamiz. Mana. Вообще мощный bo'ldi. Mana bu bizani loadingimiz. O'ylamanki, tushunarli bo'ldi loadingimiz. Inshaalloh, ana endi keyingi darsimizda o'zimizdan Weather komponentimizni ham qilishga harakat qilamiz. Hammanglarga rahmat do'stlar. Sizlar bilan Samar Badriddinov bo'ldi va keyingi darsda ko'rishguncha xayr. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan yana Samar Badriddinov va sizlarni darsimizda ko'rib turganimizdan bahoyat xursandmiz va biz oldingi darsimizda ajoyib loaderimizdan qilgan edik. Ana endi keyingi qilgan ishimiz esa inshaalloh biz o'zimizni Weather komponentimizdan yozishni boshlaymiz. Xo'sh, ana bu qanday bo'ladi? Masalan, biz veb saytiga kirganimizda hozir men bu yerda sizlarga chizib ko'rsatib berishga harakat qilaman. Ya'ni bu yerda menda bor edi bitta, ya'ni tayyor bor, shuni ko'rsatib beraman. Mana. Ya'ni bizda loyihamiz shunaqa o'xshash bo'ladi. Ya'ni bu birinchi loyihamiz bo'lganligi uchun, ya'ni sizlar endi mobil dasturlashga kirib kelayotganingiz uchun boshlanishdan unaqa qiyin loyiha qilishni boshlamadim. Ya'ni biz boshlanishiga oddiyroq, ya'ni API bilan ishlashdan boshlaymiz va undan keyin keyingi loyihamiz inshaalloh bundanda yaxshiroq va murakkabroq bo'lishga harakat qiladi. Va shu tariqa bizda mobil dasturlash bo'yicha qanaqadir kattaroq kursimiz ham chiqib ketadi inshaalloh. Ya'ni bilasizlar, bootcamp kursimiz bor. Bootcamp kursimizda biz haqiqiy startup loyiha qilamiz va shunga o'xshagan bitta, agarda xohlasangiz, ya'ni mobil dasturlash bo'yicha chuqurroq o'rganmoqchi bo'lsangiz, albatta kommentariyaga yoki Telegram kanalimizga yozsangiz, inshaalloh mana shu mobil dastur bo'yicha ham kattaroq bitta kurs chiqarishga harakat qilaman. Inshaalloh, agarda yoqsa. Okay, endi boshlaymiz. Ya'ni bizda ikkita
sahifa bo'ladi desa ham bo'ladi, ikkita screen bo'ladi desa ham bo'ladi. Boshlanishi bu loading bo'ladi. Ya'ni bizani dasturimizga kirganda сразу atmosferda loadingimiz chiqadi. Buna holatda bo'ladi. Va biz uni serverga so'rib yuboramiz. Ya'ni biz weather nimaydi? Weather xo'sh. Hozir eslab olaylik. Open weather edi, men bilaman. Open weather map degan o'zimizning saytimiz bor. Shu saytda biz ro'yxatdan o'tishimiz kerak bo'ladi. Hozir men ro'yxatdan o'tganman. Lekin inshaalloh sizlarga ro'yxatdan o'tib hammasini ko'rsatib berishga harakat qilaman. Endi logout qoramiz. Ya'ni biz mana shu servisga so'rov yuboramiz. Ya'ni so'rov yuborayotgan vaqtimizda bizni loading chiqib turadi. O'zimiz mana bu yerdagi ajoyib loadingimiz chiqadi. Va undan keyin esa biz o'zimizni turadigan joyimizni lokatsiyasini olishimiz kerak bo'ladi. Foydalanuvchidan lokatsiyamizni olganimizdan keyin esa o'sha lokatsiya bo'yicha biz kerakli gradusni, uni holatini va o'zimizdan tavsiyamizdan berishimiz mumkin. Sen bemalol ko'chaga chiqishing mumkin, uyda o'tirishing mumkin, ya'ni shunga o'xshagan har xil nimalarni beramiz, o'zimizdan orqa fonni o'zgartiramiz va yana bu yerga yana bitta input ham yozishimiz mumkin bo'ladi. Shu input yozamiz va shu input yordamida keyinchalik foydalanuvchi boshqa shaharlarni kiritib ham pagodani, ya'ni ob-havoni bilish mumkin. Ya'ni shunaqa bitta loyiha qilamiz. Xo'sh, bu loyihani qilishimizdan oldin esa biz Open Weather ga ro'yxatdan o'tishimiz kerak bo'ladi. Create an account qilib ro'yxatdan o'tishimiz kerak bo'ladi. Ro'yxatdan o'tib, keyin bemalol so'rov yuborishimiz mumkin. Keling, birinchi ro'yxatdan o'tib olaman. Masalan, bu yaqinda kiramiz. Bu yaqin masalan, ya'ni 01 yozib qo'yaman. Bitta email yozishimiz kerak bo'ladi. Emailimizga mana email deb yozibiramiz. Ay shu email bor bo'lsa, bu email, bu emaildan ro'yxatdan o'tgan edim. Xo'sh, mana emaildan ro'yxatdan o'tamasamar. Masalan, madridinov@cv degan email nima bor? Emailni rasmiy bosib tashlaganman, shuning uchun bularga yozib o'tirmaydi, baribir javob kelmaydi. Tinchgina baribir Telegramga yozganingiz yaxshi. Chunki bu bulardan umuman foydalanmayman, faqat mana shunaqa ro'yxatdan o'tish, u qilish, bu qilishlarga ochib qo'yganman. Okay. Bunga I'm not a robot deymiz, mototsikl tanlashimiz kerak bo'lar ekan. Okay, mototsikl tanlaymiz, verify va create account qilamiz. Bu accountimiz cbqsm deymiz va bu yerga weather widget for web deymiz. Bo'ldi. Mana biz ana endi o'zimizni emailimizni chek qilib olishimiz kerak. Keldi, shuni ham qilib olamiz. Mana bizda keldi open weather map account confirmation va biz verify your email. Ya'ni verifikatsiyadan o'tishimiz kerak. Bo'ldi, mana biz verifikatsiyadan o'tdik. Endi bizga API-larimiz ham kerak bo'ladi. API-larimiz va bu yerda pricing degan joyi bor. Biz avtomat tarzda bepulga tushamiz. Va bepulda biz faqatgina mana bitta current weather datadan foydalanishimiz mumkin. Qolgan narsalari esa bizda pulli hisoblanadi do'stlar. Shuning uchun biz faqat mana shu current weather datadan foydalanamiz. Lekin bu yerda API-lari juda ham ko'p, har xillari bor. Ko'rayotgan bo'lishi mumkin. Ya'ni weather data bor, lekin 4 kunlik bor, 16 kunlik bor, 30 kunlik bor, ya'ni har xil API-lar bor. Faqatgina bu API-lar mana mamdan tashqari vallohu alam nima hammasi pul deydi vallohu alam. Okay, biz mana shu mam deganim, mana shundan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Shundaylar. Okay, bu current weather data, ya'ni hozirgi danny momentdagi datamiz hisoblanadi. Biz bu yerga subscribe bosib qo'yishimiz kerak, ya'ni biz mana shu aynan mana shu narsaga subscribe bo'lganimizni aytib qo'yishimiz kerak bo'ladi va bu yerda ko'rsatilgan free turibdi. Free joyi get API key deyishimiz kerak bo'ladi. Qo'y, biz bu yerda ro'yxatdan o'tib olganmiz. Okay, ya'ni biz subscribe qilib oldik, ya'ni shu subscribe qilib olishimiz kerak bo'lar ekan va biz API docsga kirishimiz mumkin bo'ladi. Mana API docsga kirib oldik va bu yerda biz latitude va longitude yordamida o'zimizni ma'lumotlarni olishimiz mumkin bo'ladi. Yokida hozir feature ga kirib, bu yerda query, ya'ni query parametri yordamida CC berib ham o'zimizni ma'lumotlarimizni olishimiz mumkin bo'lar ekan do'stlar. Keling, mana shu narsani shunda copy qilamiz. Va bu yerga paste qilamiz va bu yerga CC name ga esa hozirgi Tashkent yozamiz. Tashkent API key ga esa o'zimizdan profilga kirishimiz kerak, my API keys va bu default turibdi. Shuni ham shunda copy qilib olishimiz mumkin bo'ladi. Shuni copy qilamiz, 2 marta bosib va API keyni bu yerga qo'yishimiz kerak. Va enter bosaman va bu yerda aytadiki Q41 message invalid API key please see deyapti, ya'ni invalid API key deyapti. Buni sababi ham bor. Ya'ni buni sababi ikki xil bo'lishi mumkin. Bizani nimamiz, ya'ni API keyimizni mana bu yozib qo'ygan. Your API key is not activated deyapti. Ya'ni biz hozirgina ro'yxatdan o'tganligimiz sabab bu API ishlamayapti deyapti. Tushunadigan bo'lishi mumkin. Va ya'ni nechidir soatdan keyin bu aktiv bo'ladi deyapti. Ya'ni biz hozir endi ro'yxatdan o'tganligimiz uchun bu hozirchalik bizda aktiv emas, lekin qanchadir vaqt o'tgandan keyin bu narsa bizda aktivlanishi mumkin.
Shuning uchun qachon bo'ladi, necha soatdan keyin bo'ladi, buni bu haqida menda vallohu alam hech qanaqa ma'lumot yo'q. Bu endi har xil bo'lishi mumkin. Shuning uchun ajincha sabr qilib turishingiz mumkin bo'ladi. Tushundinglar? Ya'ni bu qanaqa xato ekanligini. Xo'sh. Keyin bu narsalar hammasi bizda bor. Mana bu yerda xato emas. Bizda hammasi yangi akkaunt bo'lgani uchun bu narsa hammasi bizda to'g'ri ishlashi kerak aslida. Xo'sh, endi ani nimani boshqa API ham bor. Men boshqa API'dan foydalanib turaman. Ya'ni men hozir 2 soat, 3 soat kutishga vaqtim yo'q, lekin sizlar endi noiloj kutishingiz kerak. Tushundinglar? Yo'kida javob bo'lsa, hozirgi API keyin men API keyimdan ham foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Javob bo'lmasa, ya'ni ozgina test qilib olish uchun. Va undan keyin test qilib olganingizdan keyin bemalol o'zingizlarni API keyiga o'ta olishingiz mumkin. Chunki hozir menda bu kurs chiqqandan keyin bittada ko'p odam ko'rib olganda nima tugab qolishi mumkin-da. Shuning uchun iloji boricha o'zingizlardan foydalanishga harakat qilsanglar ham bo'ladi, do'stlar. Okay, men boshqadan API kirib olaman va hozirgi current weather data kirib olishimiz kerak bo'ladi. Other feature deymiz va shuni kopya qilib olamiz. Kopya qildik. Bu yerda city name-ga men Tashkent deb yozib qo'yaman. Qo'yman bitga. Tashkent. Bu yoqqa esa o'zimizni bitta API keyimizdan olamiz. Endi bu API keydan o'zingizlar foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Bosamiz. Mana ko'rayotgan bo'lishingiz bizni koordinatlar chiqaryapti. Longitude va latitude, ya'ni bu O'zbekistonning 69, bu O'zbekistonniki, ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Ya'ni Toshkentniki. Bu yerda weather bor, ID, bu yerda clear deyapti, ya'ni ochiq havo, description clear sky, ya'ni ochiq havo deyapti, ochiq nebo deyapti, xolos. Bu yerda icon bor ekan. Ya'ni har xil ma'lumotlar bor, ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Country O'zbekiston. Ya'ni bizda kerakli ma'lumotlar bor, lekin temperature kiradigan bo'lsa, bu 305 nimadir Celsius deb ko'rsatadi. Ya'ni bu gradusda emasdi, Celsiusda. Shuning uchun biz buni gradus o'g'irishimiz kerak. Ya'ni gradus o'g'irishimiz uchun biz ampersant qo'yamiz va bu yerga units deymiz. Unitsga metrga yozadigan bo'lsak, bu yerda sразу bizga mana bittagi gradusda ko'rsatib beradi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, bizda hozir bu narsalar hammasi gradusda. Ya'ni mana shu units metrga qo'shib qo'yadigan bo'lsangiz, bu avtomatik tarzda nima bo'ladi? Gradusga o'g'iriladi. Va biz bu kursimizda ikki xil API dan foydalanamiz, ya'ni chuqurroq bo'lishi uchun birinchi bu mana bittagi query data bilan, query city bilan API'ni ishlatamiz. Va ikkinchisi esa bu eng tepadagi, ya'ni latitude va longitude yordamida ham ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu latitude va longitude biz qachon ishlatamiz? Qachonki foydalanuvchi bizani veb-sayt bo'lib qolma, veb dasturi kirganda ishlatamiz. Aynan mana shu latitude va longitude olishimiz mumkin bo'ladi. Va ikkinchisi esa bu mana bu yerdagi search bosganimizda. Okay. Xo'sh, endi kelinglar, ozgina tayyorgarlik qilib olamiz o'zimizdan use effectga. Xo'sh, men bu yoqqa kiraman. Bunda ham bunday qilib qo'yaman. Va komponent degan joyda men weather degan komponent ochib olishimiz kerak bo'ladi. Weather js deymiz, xo'sh, rfc weather deb olamiz. Okay, endi biz nima qilishimiz kerak? Bu yerda view ni chaqirishimiz kerak bo'ladi. Faqatgina bu view ni react native typesdan emas, react native o'zidan chaqirishimiz kerak bo'ladi. Keyingisi esa bu weather olib, ichiga tekstni ichiga yozishimiz kerak bo'ladi. Mana, bo'ldi. Ya'ni shu narsa esidan chiqmasin do'stlar va kerakli narsani hammasi import qilib olishimiz kerak bo'ladi. Keyingisi esa loaderni ham olamiz. Mana loaderimizni olamiz va o'zimizdan viewga esa container degan stil berishimiz kerak bo'ladi. Bu yoq container deyman. Bu endi hozirchalik faqat qo'yish display flex tushuntirib berdim, to'g'rimi? Flex nima ekanligini, flex 1 deymiz. Justify nimadir style sheet deb import qilib olishimiz kerak bo'lardi. Bu justify content center align items center deymiz. Okay. Ani bu style ishlatishimiz mumkin. Bu yerga style deyman. Bu styles container deymiz. Okay. Ani endi o'zimizdan appga kiramiz va shu appda endi ishlatishimiz mumkin bo'ladi o'zimizni weather bilan loaderimizni, loaderlarimizni. Birinchi o'rinda men use state bu yerda olaman, ya'ni is loading deymiz. Bu yerga false deyishimiz kerak bo'ladi va bu use state ni men import qilib olaman bu yerdan. Okay. Keyingisi esa bu use effect. Ya'ni use effect deymiz. Mana use effect ichiga esa bu yoqqa biz pusta massiv va buni ichiga esa как biz hozir iskusionni so'rov yuboramiz, ya'ni notabiiy so'rov yuboramiz set timeout yordamida. Set timeout misol uchun 2 sekund deymiz va bu yoqqa set is loading ni false qilib qo'yamiz. Va buni true qilib qo'ysak ham bo'lar ekan. True qilib qo'yamiz, bo'ldi. Endi is loading ni ishlatishimiz mumkin. Bu yerda is loading agar true bo'ladigan bo'lsa loader ko'rsat yoki de weather ni ko'rsat deymiz. Mana do'stlar, xo'sh, bu yerda hammasi ishlayapti.
Ana endi buni bitta refresh qilishimiz ham mumkin. Bu yoqqa qaraman, bitta error bosaman. Bizda refresh bo'ldi, loading 2 sekund bo'ladi va weather degan komponentimizdan chiqarib beradi. Men do'stlar, hammasi zo'r. Ana endi bemalol biz mapdagi o'zimizdan so'rovimizni ham yuborishimiz mumkin bo'ladi. Hammam so'rovimizni va o'sha kerakli ma'lumotlarni ham olishimiz mumkin. Undan oldin esa biz o'zimizdan Apple'da endi bu narsani Apple ishlatadiganlar yoki umuman hamma biladi. Masalan, Android kirayotganlarda Android bo'ladimi, Apple bo'ladimi farqi yo'q. Любой dastur kirayotganlarda geolokatsiyaga ruxsat berasanmi deydi. Ya'ni bu narsani ko'rgan bo'lishi mumkin. Ya'ni masalan, sen turgan geolokatsiyani ishlatishga ruxsat berasanmi deydi. Biz misol uchun faqatgina prilojeniya ishlayotganini ruxsat beraman deysizlar, yoki de har doim ruxsat beraman deysizlar, yoki de ruxsat bermayman deysizlar, to'g'rimi? Ya'ni biz shu narsani ham chiqarishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni foydalanuvchi bizning saytga kirganda, masalan aytishimiz kerakki, men ruxsat beraman, mana hozirgi geolokatsiyamni ishlatishni degan so'rov yuborishimiz kerak bo'ladi. Va shu so'rov yordamida biz kerakli ma'lumotlarni olamiz foydalanuvchidan. Olganimizdan keyin o'sha bemalol ishlatishimiz mumkin bo'ladi, do'stlar. Endi buni inshaalloh keyingi darsimizda birgalikda qilamiz. Hamingizga rahmat do'stlar. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Samar Badriddinov va loyihamizdan davom ettiramiz. Hozir men Expo Dev'ga kirib olishimiz kerak bo'ladi. Expo Dev va uni dokumentatsiyasiga kirib olishimiz kerak. O'sha dokumentatsiyaga kirib olamiz va dokumentatsiyaga bitta reference degan joyi bor va shu reference degan joyimizda ana endi bizda bitta location degan narsani ishlatishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni location, expo location mana. Xo'sh, biz bu expo location ni foydalanamiz. Shu foydalanganimizdan keyin esa bu yerda har xil metodlarimiz bor. Ya'ni biz qaraydigan bo'lsak, location always and when in use permission degan narsa bor. Ya'ni location har doim yoqu degani va har doim degani va qachonki biz ishlatayotgan vaqtimizda. Ya'ni bu yerda har xil metodlarimiz bor, ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Va bu yerda mana qanday ishlatish kerakligini ham ko'rsatib qo'ygan ekan. Location request foreground permission async degan narsa bor. Ya'ni bu degani biz foydalanuvchidan so'raymiz. Ya'ni sen ruxsat berasanmi yoki ruxsat bermaysanmi degan narsani so'rashimiz mumkin bo'ladi. Agarda misol uchun ruxsat bermasa, no ni bossa, biz qanaqadir xatolik ko'rsatamiz. Agarda ruxsat bersa, biz nima qilamiz? O'zimizdan locationimizni olishimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Buna qiyin narsa emas, inshaalloh bundan ham ko'rib olishimiz mumkin. Kelinglar endi boshlaymiz. Ya'ni faqatgina shundan foydalanamiz asosan location degan kutubxonasidan. Birinchi o'rinda men npx ni, ya'ni location ni yuklab olishimiz kerak. Copy deyman. Xo'sh, bu yoqqa kiramiz, copy deymiz. O'zimizdan saytga kirib, bu yoqqa npx expo install expo location deyishimiz kerak bo'ladi. Va bu bizga nima qilib beradi? Install qilib beradi. Xo'sh, mana bizda install bo'ldi. Install bo'lgandan keyin buni mana bu mashdan ko'rib ham qilishimiz mumkin bo'ladi, do'stlar. Mana usage deb qo'yilgan. Xo'sh. Mana biz import qilib, hammasini location degan bitta konstruktorga olamiz from expo location va shu yerdan kerakli ma'lumotni olishimiz mumkin bo'ladi. Ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Okay, bizda yuklandi. Hammasi chotki, hammasi mushni. Endi boshlaymiz. Ya'ni buni shunda kopiya qilib olaman va o'zimizdan appga qo'yishimiz kerak bo'ladi. Appga qo'yib qo'yaman va undan keyin esa men bu yerda xuddi shunaqa bitta use state ochilamanda uning nomini location deb qo'yaman. Location bo'ladi va bu pusti bo'lib turadi hozircha. Yoki nal qilib qo'ysa ham bo'lar ekan. Nal qilib qo'yamiz. Okay, keyingisi error message bor. Error messageimiz misol uchun qanaqadir alert qilib chiqarishimiz ham mumkin bo'ladi. Va bo'ldi. Bu yoqqa endi mana bu yerda location ni olamiz. Ya'ni men bu yerga masalan mana shu o'ziga xo'sh, bitta funksiya yozaman. Konstanta get location degan bitta funksiya yozamiz. Va bu funksiyamiz asinxron bo'ladi. Ya'ni biz foydalanuvchidan o'zining lokatsiyasini so'rayotgan vaqtimizda asinxron so'rashimiz kerak bo'ladi, do'stlar. Get location va uni dokumentatsiyaga kirib olishimiz ham mumkin. Kelishini bunday qilib men tik otib yuboraman. Shunda on so'ra bo'ladi. Okay, biz location request foreground permission async degan funksiyani chaqirishimiz kerak bo'ladi va uning ichidan statusni olishimiz ham mumkin. Keling shuna qilamiz va bu yerda bitta debuggerni ham chaqirib olganimiz yaxshi bo'lar ekan. Ya'ni shu debugger yordamida biz konsol loglarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, men mapdagi G ni bosaman, debugger ochib olamiz. G o'zimizdan bitta debugger ochib oldik. Mana, ya'ni qanaqadir nimalarni aniqlanib ko'rishimiz uchun, masalan, konsol log qilib konsol loglarni ko'rishimiz uchun do'stlar. Bu debuggerimiz. Nima qilamiz?
va ko'rasizlar, ya'ni debugger degan yozuv chiqdi. Konsolidan ko'rib olishimiz uchun bu debuggerimiz kerak bo'ladi. Xo'sh. Ana endi bo'ldi, mana bu yerga try kech yordamdi yozishimiz mumkin bo'ladi va bu yerda aytaman. Xo'sh, kiramiz. Ya'ni biz ham so'rov yuboramiz, location request for a ground permission async deymiz, constant. Misol uchun bu yerga prosta response deb turamiz. Hozircha ni konsolida ko'rib olishimiz uchun await location. Xo'sh, bu location top trendan bitta o'chib ketdim endi. Shuni kopya qilib boshqatdan. Mana. Location nuqta va bu yerda hozirgi o'zimizdan nima edi? Request. Mana request for ground permission async deymiz. Va bu funksiyani chaqirishimiz kerak bo'ladi. Mana. Xo'sh, ana endi bu funksiyani chaqirdik. Keldi console.log'ga bu responseni ko'ramiz. Ya'ni bu yerda nima kelishini. Xo'sh, va bu get location'ni ana endi bu yerga chaqirib qo'yaman. Chaqiramiz. Xo'sh, get location deb mana xabar qilaman, misol uchun. Mana get location degan funksiyani chaqiramiz. Xo'sh, bo'ldi, bu chaqirildi. Mana ko'rayotgan bo'lishi mumkin, bu yerda qanaqadir so'rov yuboratdi. Biz allow bosamiz va kiramiz. Bu yerda obyekt paydo bo'ldi. Obyekt qaraydigan bo'lsak, expires never, granted true turibdi, status granted deyapti. Ya'ni biz hozir so'rov so'radik va biz allow bosib qo'ydik va bu bizga so'rovni qayta ruxsat berdi. Tushundingizmi? Va shunday kelib chiqqan holatda biz nima qilishimiz mumkin? Agarda status granted bo'lmasa, biz bunaqa narsani yozishimiz, bunaqa narsani aytib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Keldi, mana bu yerdan men sirozu statusni chaqirib olishimiz ham mumkin bo'lardi, status deb. Aytaman, agarda status bizda granted bo'lmasa, men bu yerda alert chaqiraman. Bunaqa xatoni state yozib olmaymiz deb, prosta alert chaqirib qo'yishimiz ham mumkin bo'ladi. Ya'ni nima qilamiz? Return turursam alert deymiz. Reaction'dan chaqiramiz va alert deymiz mana. Bu alertga title berishimiz kerak, mana bunga title berib qo'yamiz. Mana. Bo'ldi. Ya'ni agarda disallow, ya'ni ruxsat berishni bosmasa, biz unaqa alert chiqadi, ya'ni permission to access location was denied deymiz. Okay. O'ylaymanki, buni tushundinglar, ya'ni biz lokatsiyani ruxsat berdi, ya'ni biz oldik. Ana endi biz bu yerda current location'ni olishimiz kerak bo'ladi. Kelib, shunda ham shunday mash funksiyani chaqira olamiz. Pastga tushaman, constant deyman, location deymiz va bu yerga aytaman, bu yerga xuddi shunaqa await location get current position async deymiz. Ya'ni hozirgi pozitsiyani topish deymiz va buni ham chaqirib qo'yamiz. Va console.log deb buni bu location'ni console.log'da ko'rish harakat qilamiz do'stlar. Okay, ana endi men hozirgi aniqroq kiramiz, ya'ni bu yerda obyekt chiqdi va obyektimizda koordinatlar chiqyapti. Ko'rayotgan bo'lishi mumkin, ya'ni biz o'zimizni dasturimizga kirib oldik. Kirganimizdan keyin allow bosganimiz sabab biz bu yerda ko'rayotgan bo'lishimiz mumkin, koordinatlarimiz chiqyapti. Ya'ni koordinatlarimiz latitude va longitude bor. Va bu latitude va longitude mantiq, ya'ni simulyatornikini ko'rsatadi. Ya'ni bu simulyator San Fransiskoni tan oladi. Ya'ni hozir misol uchun mantiqdagi latitude va longitude hozir men mantiqga qo'yadigan bo'lsam, o'zimning mantiq API ga qo'yadigan bo'lsam, o'zi bizga San Fransiskoni ko'rsatib yuborishi ham mumkin. Tushundingizmi? Lekin eng asosiysi biz bu yerda latitude va longitude'larimizdan topib oldik. Bo'layotgan bo'lishi mumkin, bizda bu yerda qanaqadir shaharning nomi yo'q. Shuncha biz aynan shahar nomi yo'qligi uchun aynan mana shu latitude va longitude'lar yordamida o'sha shaharni ob-havosini topib olishimiz mumkin bo'ladi. Boshqa iloji yo'q do'stlar. Tushundingizmi? Eng asosiysi mana bu narsani tushungan bo'lsangiz bo'ldi. Endi men nima qilaman? O'sha location'ni qaraydigan bo'lsak, bu location'imizda qanaqadir timestamp koordinatlar bor ekan, juda ham zo'r. Endi men location'imizni tinchgina qo'yaman. Obyekt qilaman buni. Obyekt misol uchun longitude deymiz. Mana latitude deymiz. Mana null bo'lib turadi. Keyingisi esa longitude deymiz. Mana bu ham bizni null bo'lib turadi. Prost null bo'lib turadi. Endi biz mana bu location'ni olib, mana shu obyektni to'ldirishimiz kerak bo'ladi. Set location deyman. Va bu obyektni unaq to'ldiramiz. Latitude deymiz location nuqta. Xo'sh, mana bu location'dan xo'sh koordinat deymiz. Koordinatdan biz latitude va longitude olamiz. Shunaqa qilib distributsiyasi qilib olishimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Tushundingizmi? Xo'sh, endi bu latitudega bu yerga latitude deymiz, longitudega esa bu yerga longitude deymiz. Mana. Shu bilan bizda o'zimizda mana bu location'imizda hamma o'zimizga kerakli latitude va longitude'larimiz bor do'stlar.
Shu Let's Do va Lingit yordamida biz nima qilishimiz mumkin? O'zimizning ma'lumotlarimizni bemalol so'rov yuborishimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Xo'sh, agarda error bo'ladigan bo'lsa, errorga ham biz xuddi shunday alert chiqaramiz. Alert deymiz. Bu yoqqa I can't deymiz. Find your current location. So bad deymiz. Men do'stlar, ya'ni men topa olmayman seni hozirgi tanli momentdagi meni местоположение, ya'ni location topa olmayman. Bu juda ham yomon bo'lmoq. Okay. Juda ham zo'r. Men do'stlar, ya'ni biz o'zimizni kerakli ma'lumotlar oldik. Ana endi mana shu ma'lumotlar yordamida biz bemalol so'rov yuborishimiz ham mumkin bo'ladi. Qayerga? O'zimizni foydalan o'zimizni API-ga. Kelish API-dan foydalanib so'rov yuborib ko'ramiz. Okay, men postman kirib olaman. Postman tayyor o'zimizni API-larimiz bor edi. Shu API-dan foydalanib ko'ramiz boshlanishiga. Keyin buni o'zi kodga o'girishimiz mumkin bo'ladi. Mana shu degan narsani kopiya qilib olaman. Bu yerga paste qilamiz. Va bu yerga let's to balongiz qo'yishimiz kerak. Men buni olaman. Misol uchun men let's to bo'ladigan bo'lsa, shuni kopiya qilamiz. Bu yerga qo'yamiz. Bu longitude. Buni ham olamiz. Buni bu yerga qo'yamiz. Mana. Va bu yerga API key bor. Shu API keydan olamiz bu yerga. Va buni bu yerga qo'yamiz. Mana. Send bosaman. Sen bosgandan keyin ko'rayotgan bo'lishi mumkin, ya'ni bu yerda chiqyapti longitude latitude va bu yerda station bor va password chiqadigan bo'lsak, mana name San Francisco, aytdimmi? Ya'ni bu yerda уже bizga сразу San Francisco ni ko'rsatyapti. Sababi mantiqiy simulyatorda San Francisco. Shuning uchun biz bu narsani o'zgartirib qo'yishimiz ham mumkin bo'ladi, ya'ni bu features tamida, features location bor va bu yerda custom location degan narsa bor yoki de city run degan narsa bor. Custom location bosadigan bo'lsak, mana bu yerda o'zimizni berishimiz mumkin. Ya'ni latitude va longitude o'zimiz berishimiz mumkin bo'ladi. Bu endi vallohu alam faqat Apple'da bilaman. Android studiyada hech qilib ko'rmaganman. Endi bu narsa shunaqa katta razinsa emas-ku, to'g'rimi? Shuning uchun yo'q qilish mumkin. Bu bandlik narsani shuni olaman. Esirda bo'lsa, men bittaman Toshkent qilgan edim, Toshkent. Va shuni olaman. Bandlik longitude olaman. Mana. Va bu yerga qo'yaman. Longitude'ni. Buni hammasini bunday qilamiz. Va bu latitude olaman bu yerga va buni bu yerga qo'yaman. Mana. Okay bosamiz. Ana endi. Bitta refresh qo'yaman. Mana shunda o'zimning koordinatim location shuni konsolda ko'rib olaylik-da. Console log location deymiz. Va buni bitta refresh qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bitta o'chirib yoqamiz. Mana bu sirasi chiqdi. Latitude longitude. Lekin biz boshidan bitta refresh qo'yishimiz kerak bo'ladi, ya'ni simulyator o'zining holatiga kelishi uchun. Okay, keldi. Ana endi men bu yoqqa G ni bosaman. Xo'sh. Bu ishlayotgan ekan. Anaqa, ya'ni reconnect dev tools deymiz. Disconnect bo'lib qoldi. Okay, buni bitta o'chirib qo'yamiz dedi. Boshdan jini bosib ko'ramiz. Xo'sh, bu aytayotki ishlayapti o'zi deyapti. Okay. Bitta boshdan npm start qilaylik. Xo'sh, buni bitta reload qo'yamiz. Ish normal ishlash uchun mana bizda 2 sekund bo'ldi. Okay. Xo'p, bu yerda let's long is null bo'lib qoldi. Okay, bu narsani to'g'rilaymiz hozir. Jini bosaylik, ya'ni debugger ochsin. Xo'sh, debugimiz ochildi. Lekin hozircha konsolimiz mana bu ko'rinmayapti. Mana bu narsani shunda chiqarib qo'ya qoldim tinchgina. Bunday qilib. Xo'sh. Mana. O'zi bilgan bo'lsa, mana bu o'zi Toshkentnikini olibdi. Shuni olamiz. Hozirgi postmenga qo'yamiz mana bu. Mana. Oy, birinchisi nima edi? Birinchisi let's to degan. Mana. Come on. Xo'sh, buni olamiz bu let's to. To'g'rimi? Buni olamiz bu longitude. Mana. Uji bizga sirasi Toshkentnikini beradi. Send bosamiz. Mana, sirasi bizga Toshkentnikini beradi O'zbekiston. Bilgan bo'lishingiz mumkin, biz hozir simulyatorimizni nimasini o'zgartirdik. Ya'ni simulyatorimizni nima deylardi? Lokatsiyasini o'zgartirdik, do'stlar. Ko'rayotgan bo'lishingiz juda ham zo'r, juda ham oddiy. Lekin mantiqiy state bizga vallohu alam kerak bo'lmasa kerak deb o'ylayapman, chunki kerak emas ekanda. Hozir biz mantiqiy bitta so'rov yuboramiz, shu so'rov yordamida mantiqiy let's to va lingvistik ishlatamiz. Shu bilan bizga Alloh xolam mantiqiy state ham kerak bo'lmaydi. Endi bu narsani inshaalloh keyingi darsimizda ko'rib chiqamiz. Hammanglarga rahmat va keyingi darsda ko'rishguncha xayr.
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Samar Badriddinov va loyihamizdan davom ettiramiz. Loyihamiz ham juda ham mushni ketayotdi. Ana endi bismillahdan boshlaymiz. Xo'sh, mana narsa ochib tashlaymiz. Ming barozor. Sizlarga ham chaqirib tashlayman, lekin nima qilay endi? Okay. Ana endi bismillahdan boshlaymiz. Xo'sh, mana bitta shuni ochishdan avval ochishimiz ham mumkin bo'ladi. Va buni bu yoqqa qimda qo'yib qo'yamiz. Xo'sh, bunda bunaqa qilib qo'yildi. Bunda qilib qo'yamiz edi. Xo'sh, bizga mana bu API key kerak bo'ladi. Mana bu yoqqa misol uchun constant API key deymanda, buni bu yoqqa qo'yib qo'yamiz bunday qilib. Bunday qilib. Xo'sh, qo'y narsada bizga ketdi. Mana shuni shunda kopya qilaman. Xo'sh, bizga endi access bilan ishlayman asosan mana shuncha npm install access deymiz. Endi access bu o'sha so'rov yuborish uchun juda ham qulay men uchun, shuncha men asosan faqat accessdan foydalanaman. Bu yerda aytamiz constant. Xo'sh, bunda qo'yamiz await, to'g'rimi? Access. Faqat bu access biz import qilishimiz kerak bo'lar ekan, import access from access deymiz mana. Access.get deymiz va hozirgi mantiqiy so'rovni olishimiz kerak bo'ladi. Shuni olamiz bu so'rovni va bu yerga qo'yib qo'yamiz. Okay, AP bu to'g'ri, mantiq let's do ga biz o'zimizdan let's do berishimiz kerak bo'ladi. Bunday qilamiz. Faqatgina do'stlar, mantiqda basic qo'yib olishimiz kerak bo'ladi. Ko'rasizlar, basic turibdi. Ya'ni mana bunaqa narsa emas, mana bunaqa narsa. Bu yerga o'zimizdan let's do qo'yamiz. Longitude ga esa o'zimizdan longitude qo'yamiz do'stlar. Mana longitude juda ham zo'r. API key ga esa o'zimizdan API keyimizdan qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bu yerdan bizga response keladi, to'g'rimi? Sochi response va response ichida datamiz bo'ladi. Ya'ni misol uchun console.log. O'ylamaki bilasiz aksiyasi, bunaqa ko'rsatib o'tirmay sirada data olaman. Mana. Xo'sh, endi shu datani mana console.log'da ko'ramiz. Console.log data deymiz. Bizning debuggerimiz xo'sh, mana bunday chiqdi. I can't find your current location so bit. What? Xo'sh, nimadan ito ketdi? Okay, nima qilamiz? Bu mantiqiy so'rov ito ketganligi uchun anaqa narsa bo'ldi. Xo'sh, GJ boshimiz kerak, browser ochimiz uchun. Va bu yerda data yo'q. Okay, mana bitta command error bosib o'raman. Sirada anaqa bo'lib ketdi. Command error. Xo'sh, nimagadir anaqani topa olmayapti, bilayotgan bo'lishi mumkin. Ya'ni qanidir xatolik ketyapti. Xo'sh. Mantiqdan qarab ko'raylik, console.log error deymiz. Qanaqa error ketayotgan ekan. Mantiqga kechga tushib qolibdi. Access error 400-chi xato deyapti. Xo'sh, object bu accessdan kelayotgan xatolik. Ush response data nothing to geocode deyapti. Request qiladigan bo'lsak, okay, nima ito ketgan bo'ldi. Xo'sh, xatolik mantiqiy so'rovdan bo'lishi mumkin. Shuni bila olmayman. Aynan shu so'rovdanmiki, xatolik undan emasmikan? Xo'sh, mantiqdan. Shunda qani bitta refresh qilib ko'raylikchi. Xo'sh, reloading app. Nima bo'ldi? Xo'sh, mana boshdan bitta o'chirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. npm start qilib xo'sh, bu yerda iOS bo'lsamiz. Xo'sh, bu bizdan bitta ishlash kerak, to'g'rimi? Okay, opening on iOS, mantiqdan bitta kirib chiqib ko'rishimiz kerak bo'lar ekan, bitta kirib chiqib ko'ramiz, okay. Xo'sh, React app bu bizning ishga tushyapti. Xo'sh, mana hammasi bordi. Okay, got it. Lekin bilgan bo'lsanglar, xatolik nimadan ketganini tushundinglar. Ya'ni xatolik bizda mantiqiy so'rovdan xatolik ketayotgan ekan. Ya'ni biz mantiqiy so'rovni noto'g'ri berayotgan ekanmiz. Okay, endi qilib ko'ramiz. Mana bu yerda get location qildik. Mana bu yerda bitta yangi funksiya ochaman, get weather degan bitta funksiya ochaman. Ya'ni men nima uchun bunaqa funksiya ochaman? Ya'ni agarda so'rov yuborayotgan vaqtimizda xatolik ketsa, men xatolik chiqmasligi uchun. Tushundinglar? Shuning uchun men mantiqiy funksiya ochamiz. Mana. Shu funksiyaga mana yozib olaman. Shuni mana yozamiz. Mana. Buni qo'yamiz. Xo'y, buni esa men kommentariyadan chiqarib qo'yishim kerak bo'ladi va bu funksiyamiz asinxron bo'ladi va let's do va longitude esa biz bu yerdan chaqirib olamiz. Mana. Bunday qilib chaqirib olamiz. Okay.
Yani getWeather degan funksiyani chaqirishimiz kerak bo'ladi. Mana bu yerga chaqirib qo'yaman. GetWeather, Latitude va Longitude deymiz. Okay. Ana endi bizda hech qanday xatolik chiqish kerak emas. Ya'ni mana ham xatolik chiqish kerak emas. Mana bu yerga xato chiqish kerak lekin. Bu xatoni ko'ramiz endi. Mana bu bilgan bo'lsanglar xatolik ketdi. Bu xatolik o'sha yerdan ketgan bo'lishi mumkin. Nimaydi? Bitta refresh qo'yaylikchi. Hozir mana shu xatolik ketyapti. G bosib qani browserni ochamiz. Network console, xo'p bitta error bosamiz. Qani qanaqa xatolik? Mana xatolik chiqdi. Access doesn't exist. What? Access, access import qo'yildi. Access from access deymiz. Bu bizga kerak emas. O'sha access bor. Endi nima derkan? Qani? Da, access nimagadir torus error chiqaryapti. Shuning uchun menman. Network mana bu yerga torus error. O'sha nimadan bo'ldi degan bu? Bo'lmanda so'rovimiz latitude boryapti, longitude boryapti. API keyimiz ham boryapti. Xo'sh, xo'sh. Okay. Hozir buni qarab chiqamiz. Mana to'g'ri turibdi, mana bu yerga nimagadir mana API'mizni to'ketganmi deyman. Xo'sh, mana bu yerga shuna qaraylikchi. Xo'sh, mana bu yerda longitude bo'lgan bo'lsa, mana ampersand qolib ketibdi do'stlar, mana bu yerda mana ampersand qolib bo'lishimiz kerak bo'ladi. Xo'sh, ana endi qaraymiz. Xo'sh, bitta refresh qo'yamiz. Mana o'sha datalar keldi bilgan bo'lsanglar. Konsolga kiramiz, obyekt keldi va mana xo'sh, hamma ma'lumotlarimiz keldi. Clouds bor, koordinatlarimiz bor, main bor va misol uchun nameimiz ham bor, Toshkent turibdi, siz degan narsa ham parametrlarimiz turibdi. Mana do'stlar, biz o'zimiz ham ma'lumotlarni oldik. Endi mana funksiyani tushungan bo'lishi mumkin, nima uchun bu funksiyani bu yerga chaqirganligimni, ya'ni bilgan bo'lsangiz, xatolik chiqsa, mana bu yerga xatolik chiqyapti-da, mana bu yerga alert chiqyapti. Bunaqa chiqish kerak emas, chunki bunda o'ylab qaraydigan bo'lsak, bizda so'rov yuborayotganimizda xatolik chiqyapti-da, bizda bu yerda mana bunaqa sana lokatsiyani topolmaymiz degan so'rov yuboramiz. Bu sal g'alatiroq. Shuning uchun biz agentni bitta funksiyaga chaqirib oldik bu narsani. Okay, juda ham zo'r. Ya'ni biz so'rov yubordik, lekin baribir bizga bitta mana bu yerdagi location degan o'zgartirishimiz kerak bo'lar ekan do'stlar. Instead location null deymiz. Min bor zo'r. Endi o'zingizga foyda, ko'proq yozsangiz o'zingizga yaxshiroq. Okay, mana biz lokatsiya oldik, juda ham zo'r. Ya'ni mana bu yerdagi nimamizni ham to'g'irlab chiqarib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni get location'imiz bor-ku. O'sha get location'imizni ham to'g'irlab chiqarib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni har 2 sekunddan keyin emas. Misol uchun hozir bunday qilamiz. Get location degan funksiyani chaqiramiz. Xo'sh, chaqirganimizdan keyin bu yerni mana bu yerga yozishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni set is loading'ni biz false qilib qo'ygan deymiz. O'shanda hammasi chotga chiqadi. Misol uchun error bosadigan bo'lsak, xo'sh, bu yerda so'rov yuborgandan keyin xo'sh, is loading, get location. Okay, вообще loading ham chiqmayapti-ku. Juda ham tez ishlayotganligidan mumkin. Okay. Bunday qaraymiz, bitta toshni error bosaylikchi. Loading hali ham chiqib turibdi. Bunda bosamiz. O'shani endi bu yoqqa yozishimiz mumkin bo'ladi. Yoki bu narsa mana bu yozib qo'yamiz. Mana bu yozib qo'yaylik, bu funksiya emas, mana bu funksiya ishga tushganda nima bo'lsin? Loadingimiz yo'qolsin deymiz. Error bosamiz. Ana bo'ldi. Chotga chiqdi. Alhamdulillah. Mana bizani funksiyalarimiz do'stlar. O'zi nima qildik? Biz get location oldik, o'zimiz lokatsiyamizni va get feather degan funksiya yozdik. Bo'ldi. Va ana endi biz bu narsani chiroyli qilib, bitta mushni qilib, dizayn qilib chiqarishimiz kerak bo'ladi. Inshaalloh bularni ham qilamiz va bizga mana bitta juda ham ko'p data ham keladi. Mana masalan, latitude, longitude, mode bor, language bor. Xo'sh, misol uchun keyingisiz units degan narsalarimiz bor. Buni ko'rib chiqdik. Endi biz mana JSON formatni ko'rishimiz mumkin. Mana JSON formatni qaraydigan bo'lsak, bu yerda biz ikonkalarni chiqarishimiz mumkin bo'ladi. To'g'rimi? Har xil orqa fondan o'zgartirishimiz kerak bo'ladi. Xullas juda ham zo'r narsalar qilsak bo'ladi. Inshaalloh hammasini birgalikda ko'rib, chiroyli bitta stil, ya'ni chiroyli bitta dastur yaratamiz inshaalloh. Xo'sh, mana do'stlar, bugungi darsimiz shundan iborat edi. Ana endi inshaalloh keyingi darsimizda ushbu ma'lumotlarni chiroyli qilib, bu yoqqa weather komponentimizga chiqarishga harakat qilamiz. Hammanglarga rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlarning Samar Badirjinov va biz davom etamiz loyihamizni. Okay.
Endi biz asosan mana bu Weather.js degan komponent ishlashimiz kerak bo'ladi. Kelib shu Weather.js da endi asosiy ishimizni qilamiz. Bundan oldin esa mana bitta chiroyli bitta zo'r kutubxona bor. Mana shu kutubxonani sizlarga hozir ko'rsatishga harakat qilaman. Bu kutubxona nomi Expo Liner Gradient degan kutubxona. Xo'sh, bu kutubxona qanaqa ishlaydi? Bu kutubxona ishlatadigan bo'lsak, bizga chiroyli orqa fonimizni chiroyli qilib beradi. Hozir mana bitta agar example bo'ladigan bo'lsa, ko'rsatib berar edim. Yo, example yo'q ekan. Okay, example yo'q ekan, shuncha mana shu to'zda ko'rsatib boramiz. Xo'sh, buni npm expo qilib install qilib olishimiz mumkin bo'ladi. Mana endi npx expo install expo liner gradient qilamiz, lekin biz просто buni npm install ham qilishimiz mumkin. Lekin bilmadim, mana shunaqa recommend qilishadi, endi farqi yo'q narsa do'stlar. Okay, buni kutib olganimizdan keyin biz nima qilamiz? Buni import qo'yishimiz kerak bo'ladi. Import qo'yotganda ham aynan o'zimiz kerak bo'ladigan nimani import qilishimiz kerak, ya'ni komponentimizdan. Va bizga kerakli komponent hozir bu yerda import push from liner expo expo liner gradient deymiz va bu yerda liner gradient degan kutubxona anaqasi bor, komponent bor. Shu komponent men bu yerga qo'yib qo'yaman. Bo'ldi, buni bu yerga qo'yganimizdan keyin uni color berishimiz mumkin bo'ladi. Keling, bitta colors berib ko'ramiz. Va bu colorsga hozir qaraydigan bo'lsak, bu yerda string massive ko'rinishda berishimiz kerak. Bitta loy bitta massive ko'rinishda beramiz. Farqi yo'q, hozir mana bu tashni olaman deb bu yerga qo'yib qo'yamiz. Ana endi qaraydigan bo'lsak, mana tepada ko'rayotgan bo'lsangiz, bizda anaqa narsa paydo bo'ldi. Ya'ni orqa foni. Endi biz bu yerga qo'shayotganimiz kabi style berishimiz kerak bo'ladi. Styles konteyner berib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, orqa fonimiz вообще chotki super bo'ldi. Misol uchun har xil bitta gradient qo'shishimiz mumkin va bu gradient yordamida bizning orqa fonlarimiz chiroyli bo'ladi. Ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin, juda ham zo'r ajoyib kutubxona. Ya'ni biz nima qilamiz? Biz mana shu gradient yordamida masalan pogodaga qarab, ob-havoga qarab orqa fonni ham o'zgartirishimiz kerak bo'ladi va shunaqa davom etamiz. Inshaalloh juda ham chiroyli chiqadi. Xo'sh, bo'ldi. Hammasi chotki, ana endi davom etishimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Xo'sh, bizda mana bitta locationimiz bor, ya'ni bu locationda o'zimizning datani berib qo'yganmiz, to'g'rimi? Misol bitta refresh qiladigan bo'lsak, nimaga shu refresh qiladigan bo'lsam, aniq ishlab ketyapti. Nima edi? Ekran zapis bo'lib ketyapti. Reload qilib o'zimizdan loadingimiz bor, hammasi chotki ketyapti. Xo'sh, mana bitta bizda datamiz bor edi, eshitib bo'lsa, ya'ni locationimizda datamiz bor. Ana shu locationlarni biz berib yuborishimiz mumkin bo'ladi weather degan komponentimizga. Xo'sh, keldilar, endi shundan boshlashimiz ham mumkin. Xo'sh, bismillah. Ketdik. Xo'sh. Mana weather, mana shu weatherga endi men locationni beraman. Location qilib beraman va bunda uje o'zimizdan ma'lumotlarimiz bo'ladi. Lekin biz buni yaxshiroq qilib aytishimiz ham mumkin bo'ladi, ya'ni osonroq bo'ladi. O'tdi osonroq bo'lish uchun. Misol uchun bizga asosan kerak bo'ladigan narsa bu yerda mana name kerak bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni Tashkent name kerak bo'ladi va temperature kerak bo'ladi. Ya'ni xo'sh, bu yerda temperature qani? Bu weather ma'lumotlari IDsi main clear okay. Bu yerda mapdagi main temperature, mashina bilan kerak bo'ladi. Keling, shunaqa mashinani yozib ola qolaylik. O'shanda weather komponenti ishlatish osonroq bo'ladi. Hammasini yubormaymiz, masalan, temperature deymiz. Faqatgina temperaturani yuborishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni location nuqta main nuqta temp deymiz. Mana. Faqat bu temp ahamiyat beradigan bo'lsa, bizda 305 12 bo'lib turibdi. Biz buni chiroyli formatda keltirib olishimiz ham mumkin bo'ladi. Mes round qilib, ya'ni округлист qilamiz, ya'ni nuqtadan olib tashlaymiz. Okay, bu temperature oldik. Ana endi bizga name ham kerak bo'ladi, ya'ni location nuqta name deymiz buni. Va keyingisi esa bu o'zimizda condition degan narsamiz, conditionimiz ham bor. Bu condition bizda asosan nima uchun ishlanadi? Mana bittagi o'zimizdan weatherimiz bor-ku. Mana shu weatherimizda mana bittagi clear bor, icon bor, description bor. Ya'ni mashinadan kelib chiqqan holatda biz orqa fonni o'zgartirishimiz kerak va orqa fonni o'zgartirishimiz kerak. Okay, mana shu condition bo'ladi. Va bu conditionga biz nimani berishimiz kerak? O'zimizdan mana shu weatherimizdan berishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni mana condition location deyman, nuqta va o'zimizni weather deyman. Location, xo'sh, bu yerga weather, mana bu yerga weather olamiz. Va bu Ahmed bergan bo'lsa, bizda massive, massive bring 0-elementi
va bizga mana bu main kerak bo'ladi. Mana. Bu bizning conditionimiz hisoblanadi do'stlar. Okay, juda ham zo'r. Ana endi biz weather'imizda bu tugan ma'lumotlarni yozib olishimiz mumkin. Ya'ni temperature, name va conditionlarimizni. Bu yerga kiraman, bu sразу nima yozishim mumkin? Temperature yozishim mumkin bo'ladi, to'g'rimi? Keyingi sessiya bu name. Keyingi sessiya bu condition. Mana. Shu ikkita narsani yozib olamiz, uch narsani yozib olamiz. Hozirchalik shu temperature, name, conditionlarimiz. Endi keldik, shularning hammasini ko'ramiz. Console logda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Console log deyman. Misol uchun temperature deymiz, temp. Endi to'g'ri ko'rsatdim, noto'g'ri ko'rsatdim, biz o'rganganimiz yaxshiroq bo'ladi. Xo'sh, bu yoqqa esa. Xo'sh, shunday qilamiz, tinchgina. Name deymiz, bu yoqqa name beramiz. Va keyingi esa condition deymiz. Condition. Bu yoqqa condition beramiz. Mana. Xo'sh, mana bu yoqqa kirib, mana bu yerda temperature 310 ko'rsatyapti. 310, Tashkent clear. Evet, name Tashkent, condition clear. Mana bu 310 menga yoqmadi. Xo'sh. Mana bu yerga mess round qo'shganimiz uchun bo'ldim deyman. Temp deymiz. 311 2. Kamida biz mana bu units qo'shmaganmiz ham deyman. Da. Mana bu narsani qo'shmagan ekanmiz, esingizda bo'lsa bizda units degan narsa bor edi. Ampersand qo'yamiz. Units metric. Shunaqa edi, o'rnoq qildim. Xo'sh. Units metric. Da. Bu narsa mana bu yerdan ko'rishingiz ham mumkin. Qaradigan bo'lsak, mana bu yerda ko'rsatib qo'ygan mod degan narsa bor, units degan narsa bor, ko'rsatgan bo'lishi mumkin. Ya'ni units of measurement degani. Ya'ni standart bor, metric bor, imperial bor. Bizga asosan metric kerak bo'ladi. Ya'ni shu metric bu gradusni ko'rsatib beradi. Endi qaradigan bo'lsak, buning uchun biz bitta nima qilishimiz kerak? Bu yaqin kirib ketdim. Simulator kiramiz. Bitta error bosaveramiz. Va mana temperature 310 ga 12. Yana qanday ham shunaqa ko'rsatyapti. Bo'ldi, mana o'zi keldi. Bitta refresh qo'yish kerak. Mana bitta refresh qo'yamiz. Mana 3801. Toshkent 3801 ekan. Okay, mana o'zimizdan ma'lumotlarni oldik. Hammasi chotki. Bo'ldi, o'tan chiqib ketsa ham bo'ladi. Ana endi o'zimizni boshqa ma'lumotni yozib olamiz. Keling, mana bitta name ishlatib ko'ramiz. Name yozib turaman. Toshkent chiqyapti. Juda ham zo'r. Xo'sh. Xo'sh. Hammasi chotki, hammasi mushni. Endi nima qilishimiz kerak? Kelinglar, hozir men stil yozishimizdan oldin orqa fonni chiroyli qilib bitta mushni qilib olamiz. Orqa fonni dinamik o'zgartiradigan qilishimiz kerak. Okay. Endi men hozir bitta kod bor, menda shu koddan foydalanamiz. Hozir buni ham sizlarga tushuntirib beraman. Men tashqariga konstanta weather ekichni qatlamiz. Weather option deyman. Weather options. Mana. Va bu bizga obyekt bo'ladi. Va bu obyektda har xil klushlarimiz bo'ladi. Endi bu klushlarimizni o'zimizni mana bu degan open weatherda iconlarimiz bor. Icon yozadigan bo'lsak, iconlarimiz chiqarmikan? Yo'q, bu yerda chiqqan yo'q. Ya'ni API'da qatidir iconlari bor edi. Ya'ni iconlarimizni olishimiz kerak, ikonkalarimizni. Shu ikonkalarimiz bor edi. Mana bu yerdan kelish kerak. Mana mana bu yerda qaraydi. Xo'sh, sistema, xo'sh, main, mana weatherda qaraydi. Mainda rang kelyapti, to'g'rimi? Ya'ni shu narsa har xil bo'ladi. Hozir bu yerda rang turibdi. Misol uchun bizda mana bu yerda nima edi? Bizda bu yerda bu yerda ana clear turibdi, ko'rasizlar? Ya'ni mana shu narsa har xil bo'ladi. Ya'ni xo'sh, bitta anaqasi bo'lishi kerak mana bu yerda. Main mana qaraydi. Rain, snow, clouds, etc. yozib qo'ygan. Ya'ni har xil bo'lishi mumkin. Mana bu yerda her yozib qo'ygan, Alloh xolam bu yerda yo'q ekan. Okay, tushunasizda ya'ni. Ya'ni bu yerda bizda har xil narsalar keladi, ya'ni bizda rain bor, snow bor, clouds bor. Ya'ni shu biz shunani bitta chiroyli qilib yozib olishimiz kerak bo'ladi. Yozib olganimizdan keyin buni keyin chiroyli qilib ko'rsatamiz. Hozir bunday ham sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Yaxshiroq tushunib olishingiz uchun. Va bitta misol uchun bitta oddiy misol keltiramiz. Oddiy misol mana bu nima? Bu yerda clear bor, to'g'rimi? Shu clear olaman bu yoqqa. Clear deyman, bu yoqqa obyekt ochaman. Ya'ni shu clearga endi biz chiroyli qilib nima yozishimiz kerak? Apisatsiya qilib yozishimiz kerak. Orqa fon qanaqa bo'ladi? Ikonkasi qanaqa bo'ladi? Ya'ni shunaqa chiroyli qilib yozib olishimiz kerak bo'ladi. Masalan, icon name deyman. Bu yerda icon name'imizni misol uchun weather, yo'q, mana bu yerda odamiz. Mana weather sun deymiz. Bu icon name'imiz. Tushundingizmi? Hozir bularni hammasini tushuntirib beraman. Hozir prosta ketimni qaytarib tursangiz, keyin men bularni hammasini ya'ni boshidan ko'rsatib tushuntirib beraman.
Keyingisi esa bu o'zimizdan gradientimizni, ya'ni gradient degan orqa fonimizni, ya'ni o'zimizdan mantiqiy ob-havoyimizni clear bo'ladigan bo'lsa, orqa fonimiz o'naqa gradientga o'zgaradi. Keyingisi esa title deymiz. Xo'sh, title ga esa amazing weather deymiz. Mana misol uchun bu yerga description ham yozishimiz mumkin. Go walking. Bunaqa qoldi. Go for a walk, stop staying at home. Ya'ni yaqal ko'chaga degani. Uyda o'tirma degani. Tushundingizmi? Okay. Ana endi buni biz ishlatamiz. Kelinglar, hozir biz Toshkent vaqtida agar anaqa qaraydigan bo'lsak, bu yerda condition clear turibdi. Aynan mashina tushadi. Endi nima qilaman? Bu yoqqa qaraydi. Colder degan joyiga men aytamanki, weather option deymiz. Ya'ni biz mana bu yerda clear topib olishimiz kerak. Uncha men bunaqa to'r bitcha scope ochib condition beraman. Shu conditionga tushgan narsa mana bu yoqqa kelib tushadi va bu obyekt bo'ladi. Va bu obyektimizni ya'ni biz bemalol ishlatishimiz ham mumkin bo'ladi do'stlar. Ya'ni bizga hozir bu yoqqa kerak bo'ladigan narsa bu gradient, to'g'rimi? Odamimiz gradient deymiz. Mana. Va orqa foni bo'layotgan bo'lishi mumkin o'zgardi. Masalan, buni bundoq boshchara mana qiladigan bo'lsam, masalan, 1-1-1-1 qiladigan bo'lsam, xo'sh. Gradient odamimiz mana bu yerga clear ishga tushdi. 3-1 mana 3-1 qilaydi-chi. Mana qop qora bo'ldi. Ko'rasizmi, bo'lishi mumkin, ya'ni bizda bu narsa o'zgarayotganligini dalolati bo'ladi. Mana. Xo'sh, endi bu farqi yo'q. Libo'ychi narsa bo'lsa bo'ladigan bo'lsa, bu narsa o'zgaradi. Xo'sh, keyingisi esa bu bizani o'zimizdan ikonkamiz ham bor, ikonkamizni ham qo'yamiz va title keladigan bo'lsa, misol uchun bu yerga title ni qo'yib turamiz. Text deyman. Xo'sh, bu yerga xuddi shunaqa. Weather option, condition title deymiz ona. Amazing weather deymiz. Qoratgan bo'lishi mumkin. Va bu yerga esa description deymiz. Mana. Go for a walk, stop staying at home. Mana do'stlar, yani biz ham ma'lumotni oldik, hammasi dinamik bo'yapti. Misol uchun temperaturani biz nima chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi? O'zimizni temperature ham chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Mana 38.0 bor. O'ylaymanki, gradient nima ekanini tushundinglar. Title, description tushundinglar, lekin icon name haligacha nima ekanligini tushuna olmayapsizlar. Hali endi biz icon name'larni qanday qilib ishlatish mumkinligini ko'rib chiqamiz. Xo'sh, bizda mana bu expo'da, hoy, mana bu yerda expo. Bu expo'da bizda bitta kutubxona bor. Shu kutubxonadan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Xo'sh, bu kutubxonamizdan nomi expo vector icons deymiz. Mana expo qatta chiqdi boya. Vector icons. Aynan shu expo vector iconsimizda, mana ko'rasizlar, ya'ni bizda bu yerda mana har xil ikonkalarimiz bor. Bu ikonkada biz name yordamida olamiz. Masalan, bizda hozir bu yerda weather sunny qildik, to'g'rimi? Va buni qidiradigan bo'lsak, weather sunny. Mana, bizani bu o'zimizning nimamiz ikonkamiz chiqib ketdi. Ya'ni biz mana shu ikonka yordamida o'zimizning mana bu chiroyli ikonkani chiqarishimiz ham mumkin bo'ladi. Keling, shuni endi chiqaramiz. Xo'sh, bu yerda men expo ni yuklab olishim kerak bo'lar ekan. Bunaqa bo'ladi, bunaqa yuklab olish kerak bo'ladi buni. Yoki bitta orqaga chiqadigan bo'lsak, bu yerda expo documentation kirib qo'yganimiz yaxshiroq. Albatta. Buni ana qilishimiz shart emasmikan? Yuklab olishimiz shart emasmikan? O'shanda expo vector icons, tone icons. Okay, mana buni qarab ko'ramiz. Agar yuklash kerak bo'lsa, yuklab olamiz. Okay, keldik, yuklab olamiz. Ya'ni buni xo'sh. Shuni olamiz. Mana shuni olamiz. Va buni npm install expo vector icons deyishimiz kerak bo'ladi. Xo'sh, buni yuklab olganimizdan keyin buni keyin o'zimizning bitta komponenti bor, shu komponent yordamida import qilib ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni men bu yerga kiraman. Import from expo vector icons deymiz va bu yerda mana bu material community icons degan komponenti bor. Aynan shu komponent yordamida biz o'zimizning ikonkalarimizni chiqarishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni mana bu yerga kiraman. Material community icon deymiz. Bunga bizga name kerak bo'ladi. Shu name ga ya'ni xuddi mana bu yerdagi weather optionni olamiz edi. Buni bu yerga qo'yamiz bunday qilib. Title ga esa bilan icon name deyman. Endi qaraydigan bo'lsak, mana ikonkani nimasi chiqyapti? Bo'layotgan bo'lishi mumkin. O'zimizdan qiyoshimiz chiqyapti. Ya'ni shunaqa yordamida biz orqa fonlarimizni chiroyli formatda o'zgartirib cho'tki qilib dinamik narsalarni qilib tashlashimiz mumkin bo'ladi. Chunki misol uchun agarda yomg'ir yog'ayotgan bo'lsa, biz sal xiroro
va ikonkamiz esa shu yomg'irga mos bo'ladigan bo'lsa, bu albatta bizani mobil dasturimizni ancha chiroyli, stilli qilib beradi. Ana endi u yog'ini mana bu tek weather optionni keyin darsda yozib chiqamiz. Inshaalloh buni yozib olganimizdan keyin u yog'i kichkina stilli qilib chiqishimiz kerak bo'ladi. Undan keyin sekin-sekin tugatamiz inshaalloh loyihamizni. Hammalariga rahmat. Sizlar bilan Samar Badirjin bo'ldi va keyin darslarda ko'rishguncha xayr. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Samar Badirjinov va sizlarni bu darsimizda ko'rganimdan bahoyatda xursandman. Va inshaalloh kelinglar, men sizlarga hozir bir narsa ko'rsatmoqchi edim. Ya'ni ECLD bo'lsa, bizning o'zimizning Open Weather da akkauntimiz bor edi, to'g'rimi? Ya'ni Open Weather map qiladigan bo'lsak, bu yerda o'zimizning akkauntimiz bor edi. Xo'sh. Ibi. Start edi. Tutdi. Boshqa akkaunt kirib ketdim deyman. Xo'sh, Chrome deymiz. Ibi. Google kirib oldik va Google'da ECLD bo'lsa, biz o'zimizning akkauntimizda mayli Open Weather API keyimiz ishlamayotgan edi, to'g'rimi? Ana endi buni biz tekshirib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Keling tekshirib ko'ramiz shu narsani. Open Weather map deymiz edi va tekshirib ko'ramiz. Ya'ni qani bizning API mapdagi o'zi bergan API keyimiz ishlayaptimi, ishlamayaptimi? Qo'y mapdagi account kiramiz. API qo'yimizdan parolni kiritamiz. Mana parolni kiritib ko'ramiz va bu yerda mapdagi API keyini kelib ishlatib ko'ramiz. Bu yerga buni qo'yaman va senni bosaman. Bosmasdan ko'rayotgan bo'lishi mumkin, bizda bu yerdagi API keyimiz ishlayapti. Mana hammasi zo'r. Ana endi bemalol buni kopiya qilib, o'zimizdan mana bu yerga qo'yib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Mantiqa buni qo'yib qo'yamiz. Bo'ldi. Ana endi o'zimizni API keyimizdan foydalanamiz. Endi sizlar bemalol shunaqa qilib foydalanishingiz mumkin bo'ladi, do'stlar. Xo'sh, ana endi men nima qilaman? Keyingi qiladigan ishlarimiz esa inshaalloh biz birgalikda mantiqa weather optionlarimizni yozib chiqamiz. Esli biz oldingi safar biz clear yozganimiz mantiqa hammasi chotga chiqqan edi. Ana endi xuddi shunaqa qilib boshqa optionlarni ham yozib chiqishimiz kerak bo'ladi. Hozir men bularni bitta yozib chiqamiz, kelinglar. Ya'ni undan oldin qanaqa optionlar borligini ham ko'rib olishimiz kerak bo'ladi. Keling shunaqa ham birin-ketdan ko'rib olamiz. Xo'p, biz Open Weather map kiramiz va bu yerda weather condition degan bo'limi bor. Va shu bo'limida ahamiyat berib qaradigan bo'lsak, bu yerda o'zining ikonkalari bor, lekin biz bu ikonkada emas, o'zimizdan boshqa ikonkadan foydalanamiz. Description kiradigan bo'lsa, bu yerda clear sky, few clouds degan narsa bor, ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin, rain, snow, thunderstorm degan narsa bor, rain degan narsa bor, ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Mana shu hamma narsalarimiz bizdan kelib chiqadi. Ya'ni nima bo'pti? Qanaqa yozilishi? Ya'ni katta harfda yozilar ekan, drizzle ham katta harfda yozilar ekan, rain ham katta harfda yozilayotganini ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Ya'ni biz mana shularning hammasini olib, mana bunaqa mantiqa nima qilishimiz kerak? O'zimizdan optionlarimizga yozib chiqishimiz kerak bo'ladi. Keling, birinchidan yozib boshlaymiz. Birinchi bo'lib thunderstormdan boshlaymiz. Thunderstorm deymiz va bunga ham icon name deyishimiz mumkin bo'ladi. Bu icon nameimizning nomi masalan weather lighting deymiz. Weather lighting, ya'ni normal havo degani. Xo'p, bu yerga gradient berishimiz kerak. Keling, gradient yozib olamiz. Gradient. Bu yerda o'zimizdan massivda ikkita fon berishimiz kerak bo'ladi. Endi bu yerga har xil fon berishingiz mumkin. Masalan, faqatgina ikkita emas, 3-4 yo ham yozishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu yerda weather lighting saladashman, ya'ni thunderstorm degani ozgincha opasnosti bor, ya'ni sen uyda o'tirgan degani. Ya'ni biz title'ga sit at home deymiz, ya'ni uyda o'tir deymiz. Keyin bu yerga biz masalan description'ga bizni description'ga mana yozib qo'yishi bo'ladi. Do you see what's there on the street? Ya'ni ko'chada nima o'tgan ko'rmayapsanmi deb baqiramiz. Uyda o'tar deymiz. Xullas shunaqa. Ya mana bu thunderstorm nima ekanligi mana keldi. Boy tushuntirib bermadimmi? Tushuntirmayman. Bu mama qaldiroq degan. Thunderstorm degani bu mama qaldiroq. Tushundinglar? Ya mama qaldiroyapti, uyda o'tiribmiz. Sen ko'chada nima o'tgan ko'rmayapsanmi deb urush beramiz, qarochi, uyda o'tirgan deb. Xo'sh, keyingisi bu bizda mana bu edi. Alloh xodam mana. Drizzle degani. Xo'sh, bu drizzle nima? Bu drizzle bizda yomg'ir. Ya'ni yomg'ir yog'otdi. Unaqa yomg'ir ham normalni yog'otdi degan. Keling, drizzle dan boshlaymiz. Drizzle deymiz. Xo'sh, bu yerga icon name berishimiz kerak. Icon name ga biz prosta weather rainy deymiz. Olinsa restilda bo'lsa, biz expo vector icons dan qaragan edik. Ya'ni o'zimizdan icon name'larimizni mana shunda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Expo vector icons kiradigan bo'lsak, mana bu yerda har xil ikonkalar bor.
Misolchun Weather Lighting olib qaraydigan bo'lsak, mana bunday ko'rayotgan bo'lsak, bunaqa momo qoldirosi bor. To'g'rimi? Misolchun Weather Rainingni qaraydigan bo'lsak, mana bu yerda bunaqa ikonkasi bor. Bu ikonkalar mana shu yerdan olishlar ham mumkin bo'ladi. Yoki xuddi mendek yozib olishlar ham mumkin bo'ladi. Bunaqa muammo emas. Xo'sh, gradientga orqa fonni o'zgartirishga o'zimizdan massivdan ikkita rang beramiz mana. Keyingisi esa title'ga biz bu yerga masalan zontik oval desak bo'ladi, to'g'rimi? To'g'rimi? O'shanda Alloh taolam normal bo'ladi. Zontik oval desak. Xo'sh, shunday bir yerga kirib ketdim. Mana bu yerga. Take an umbrella deymiz. Ya'ni take an umbrella degani zontik ol degan. Description'ga esa biz bu yerga misol uchun perhaps the rain will increase soon degan deb yozib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni tez kun tez orada yomg'ir tezlashib ketishi mumkin degan. Tushundinglar? Xo'sh, ya'ni endi keyingisiga o'tadigan bo'lsak, keyingisi bu drizzledan keyin rain, ya'ni yomg'ir. Shu rainni ham olishimiz mumkin, bu yerga qo'yamiz. Rain deymiz. Xo'sh, bu rain icon name. Icon name-ga esa xo'sh, weather pouring degani bor. Weather pouring. Mashinadamiz. Xo'sh, gradient-ga esa gradient deymiz, bu yerga massiv berishimiz kerak va bu yerga ikkita rang berib qo'yamiz. Mana buni bu yerga qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Ikkita rangimizni. Keyin bu yerga title berishimiz mumkin. Keyingisi esa bu description bo'ladi. Mana do'stlar. Title description yozib qo'yamiz. Ya'ni it's raining outside, ko'chada yomg'ir yog'yapti. Description so there will be a rainbow soon degan. Ya'ni tez kunda radoga chiqadi. Tushundinglar? Okay. Keyingisi bu vallohu alam snow da. Ya'ni qor. Qorni ham yozishimiz mumkin. Icon name deymiz. Xo'sh, bu yerga snow flake degan bitta o'zimizdan ikonkamiz bor. Snow flake mana. Keyingisi esa bu gradient. Gradient olamiz. Xo'sh, gradient. Mana bitta o'zimizdan rangni shunda kopya qilib olaman tinchgina. Keyingisi esa bu o'zimizdan title va descriptionlarimiz. Mana description. Xo'p, men yozib oldik. Ya'ni title there is a snowball outside. Snowball, snow yozib qo'ysak bo'ladi. Snow outside. Dress warmly, make snowman degan. Ya'ni qalinroq kiyim ol va qorbobolar yasa. Xo'sh, keyingisi bu mist bor ekan, smoke bor ekan, haze bor ekan. Bu atmosfera bu clear, clouds bo'ldi, normalni. Dust ham bor. Xo'sh. Keyin fog, dust, mist, smoke. Bu Alloh taolam bitta narsa. Biz dust yozib qo'ysak normal bo'ladi. Keyingi so'zi clear, clouds bo'ldi. Shu ikki narsa qoldiga. Shu bilan inshaalloh tugaydi. Biz mana bitta narsani qilishimiz kerak. Mist ham bor, smoke ham bor, haze ham bor, dust ham bor. Shularni hammasini yozib chiqishimiz kerak. Keldi do'stlar, sizlarga ham hozir bu narsaga vaqtini olmayman-da. Men hozir bu yerda o'zim sal undoq tezroq qilib yozishga harakat qilib tashlayman. Xo'sh do'stlar, yozib chiqdik. Birinchisi dust. Dust degani bu chang degani. Ya'ni dust kirik kimas do'stlar, bu yerda bu chang degan. Xo'y, bu yerda better close the window, ana yoqani yaxshi smoke degani esa bu o'zimizdan smoke. Alloh taolam o'zbekchalab smoke deyilar shekil bu narsa. Keyingisi esa bu haze degani ham, yomg'ir qor degani. Weather fog degani esa вообще tuman degani. Ya'ni mist bu tuman degani do'stlar. Tushundinglar? Xo'sh, keyingisi esa bu ham bitta narsa qoldi, mana bundan qarab olamiz. Ya'ni clear qoldi, clouds qoldi. Clear qildik, to'g'rimi? Faqatgina cloudsni to'g'rilasak bo'ladi. Eng tepasida bizda clear turibdi. Bu yerga biz clouds deb to'g'rilab olamiz. Bu yerga esa endi yozib chiqishimiz kerak bo'ladi. Bo'ldi, mana do'stlar, biz clouds ni yozib chiqdik. Mana bu bizani hamma o'zimizga kerakli bo'lgan weather optionlarimiz. Bo'ldi do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz normalni hammasi chotki. Endi keldi buni bitta test qilib tekshirib ko'rishimiz mumkin. Bu yerda misol uchun Toshkent 28.01 turibdi, normalni turibdi. Ana endi abjes kiramiz, shunda mana bu narsani hozir men mapdan shunda olib turaman-da, hozircha faqat hozirchalik bu narsa. K yozib turaman, Q, masalan bu yerga Moscow deymiz. Moscow. Bitta refresh qilamiz va bu yerda Moscow ham 13 amazing weather deyapti. Xo'sh. Russia deymiz. Mana ko'rasizlarmi, ya'ni bu yerda nimadir it's raining outside bo'ldi, lekin ikonkamiz ko'rinmayapti. Lekin ko'rayotgan bo'lsam orqa fonimiz o'zgardi. Xo'sh, it's raining outside deganimiz bu xo'sh, qayerda edi bu? Ikonkamiz ham chiqish kerak.
Mana nima ekan? Weather pouring ekan. Ha, to'g'ri. Pouring bo'ladi. Mana. Bo'ldi. Ko'rayotgan bo'lsam, bizda bu narsa o'zgardi. Xo'sh, masalan, bu yoqqa New York deymiz. Xo'sh, bitta. Xo'sh, New York. Yo, biz New York degan topdik. Boshqa shahar. New York. Qanaqa yozilishini bilmadim. New York boshlanadimi? New York. Xo'sh, nimaga bu chiqqani yo'q. Demak, New York yo'q ekan-da. Boshqa yozilish kerak bo'lar ekan. Xo'sh, misol uchun Virginia. Virginia mi? Virginia. Ana. Bu yerda Virginia ko'rayotgan bo'lsam, clouds deyapti. Ya'ni havo bulutli ekan. Ko'rayotgan bo'lsam, bizda ham narsa o'zgaryapti. Ya'ni mana shu anaqaga bog'liq. Ya'ni o'zimizni pogodamizga bog'liq ham narsamiz chiroyli formatda o'zgarayotgan ko'rishingiz mumkin do'stlar. Endi orqaga qaytarib qo'yaraman hozirchalik. Xo'sh. Orqaga qaytarib qo'yamiz buni. Toshkent turadi. Keyinchalik biz bu yerga o'zimizni kiritadigan ham qilishimiz mumkin bo'ladi. Kiritib boshqa shahar kiritadi va u yerda любой narsani tanlasa pogonamiz o'zgarib chiqaveradi. Ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, mana bizani ajoyib bir loyihamizda lojinglarimiz bor. Hammasi juda ham zo'r. Bugun darsimiz asosan weather option yozib chiqdik va inshaalloh keyin darsimizni chiroyli bitta stillar qilishga ham o'tamiz. Hammanglarga rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum do'stlar. Sizning Samar Badirjinov va loyihamizni davom ettiramiz. Bo'ldi. Bunaqa cho'zib o'tirmasdan inshaalloh chotga qilib chiqamiz loyihamizni. Xo'sh, bismillahdan boshlaymiz. Birinchi o'rinda kelib status barda ozgina ishlaylik. Shu status bar ishlamadi. Endi status bar deyman, lekin React native'dan chiqarishim kerak buni. Va bunga misol uchun bar style deymanda va bu yerda har xil dark content bor, default bor, light content bor. Hozir default holatda bu qora turibdi. Dark content qiladigan bo'lsak, qoralik chiqaveradi. Agar biz light qiladigan bo'lsak, bu yerda oq bo'ladi. Ko'rayotgan bo'lsam, buni oq bo'ldi. Normal, oq turursin. Xo'sh, bo'ldi. Ana endi biz o'zimizni ikonkamizdan qo'yishimiz kerak. Ikonkamiz uchun men view ochaman. Mana view va ikonkamizni esa view ni ichiga qo'yib qo'yishim kerak bo'ladi. Mana. Xo'sh, bunga endi stil yozish boshlaymiz. Men bittiga stilni olib turaman hozirchalik. I men bittiga bu turursin. Men bu turursin hozirchalik. Va men bittiga view ga endi stil berishim mumkin, ya'ni style deyman. Styles. Misol uchun men buni kelinglar main container deyman-da. Asosiy konteyner. Bu esa bizda oddiy konteyner bo'lib qoladi. Mana. Bu main konteyner bu o'zimizdan konteynerimiz. Hozircha boshlanishiga biz oddigina nima qila olamiz? O'zimizni ikonkamiz chiroyliroq qo'yishimiz kerak bo'ladi. Xo'sh, size'ga biz bu yoqqa 96 berishimiz mumkin, yoki kattaroq qilib ko'rayotgan bo'lishim mumkin va kengisi esa color. Rangini prosta oq qilib qo'yamiz. Mana. Xo'sh, bo'ldi. Ana endi keldi buni uje stilni berish boshlaymiz. Xo'sh, stillarimiz. Bu yoqqa sho'laman. Birinchi bo'lib main container. Endi bu main containerga butun joy egallashimiz kerak, to'g'rimi? Shuning uchun flex deyman-da, bir deb qo'yaman. Shuni butun joy egalladik. Va keyingisi esa bu o'zimizdan containerimizga kiramiz. Containerimizga ham xuddi shunaqa flex butun joy egallagin deymiz, ya'ni bundan bu joyga egallagin deymiz. Misol uchun bu 50 foiz bo'lishi ham mumkin. Bu keyingi containerga bog'liq bo'ladi. Justify. Justify center align items center deymiz. O'rtaga oldik. Lekin bilgan bo'lsangiz, mana bu narsa eng pastga tushib ketdi. Hozir biz bundan ham to'g'rilashimiz mumkin bo'ladi, do'stlar. Okay. Ikonkamizni chiroyli formatga keltirib oldik va ikonkamizdan keyin esa bu yerga o'zimizni stilimizni ham berishimiz mumkin. Text deyman, stil deyman. O'zimizdan temperature, temp deymiz-da va bu yerda naqa gradusi bitta znakini olaman. Bunda qilib bu znakni siz bilan Chrome dan olishingiz mumkin. Misol uchun temp temperature yozadigan bo'lsangiz, mana bunaqa narsa bor. Yoki mana buni olsanglar bo'ladi. Endi men bunday qilib qo'ysam bo'ladi. Shuni olasizlar. Bu yoqqa bunday qilib qo'yasizlar. Okay, endi bu tekstga style deyman. Styles temp deymiz. Mana. Endi bu tempga esa stil berishimiz mumkin bo'ladi. Okay, bu tempimiz font size deyman. 42 bo'ladi. Color esa white bo'ladi. Endi font size degan bizni pixel emas, mana shunaqa 42 ga shunaqa berishimiz kerak bo'ladi, do'stlar. Bu ham o'z aslida pixel bo'lib ketadi. Lekin mana shunaqa formatda berganimiz yaxshi. Tushundinglar? Ya'ni qanday qilib pixel yozadigan bo'lsam ham hech narsa o'zgarmaydi, lekin bilayotgan bo'lsam, mana bitta xatolik chiqadi, warning chiqadi. Ya'ni pixel ishlatmasdan
Просто 40 ga yozib qo'yib turibdi. Tushundinglar? Shunaqa yozib qo'yishimiz ham mumkin bo'ladi, do'stlar. Xo'sh, ana mana bu tiga temperature o'tkazishimiz ham mumkin. Va misol uchun aytdiki, men keldi view deymanda. View yoniga shahar yozib qo'ysam mumkin bo'ladi. Tekstimizni xuddi shunaqa bitta tekst yozamiz. Bu yerga esa tekstimizga esa nima deymiz kerak, name berishimiz mumkin bo'ladi. Name berib qo'yamiz, xo'sh. Bunga ham style xuddi shunaqa bir xil stil beramiz. Mana va buni yonma-yon qo'yishimiz kerak bo'ladi. Yonma-yon qo'yishimiz kerak bo'ladi. Keling, yonma-yon ham qo'yib qo'yamiz. Bunday qilib qo'yamiz. Mana endi bu view ga esa men yonma-yon berishim kerak. Ya'ni men bu yerga style deyman. Styles, masalan, bu yerga flex yozib qo'yaman. Просто flex bo'ladi. Flex, xo'sh, justify, xo'sh, bu yerga justify content, bu yerga flex direction berishimiz kerak. Flex direction row deyman. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, normal holat bo'ldi. Bu yerga bunda bitta problem berib qo'ygan bo'lsa, mana 29 gradus Toshkent deymiz. Xo'sh. Align aytdimiz, center qiladigan bo'lsak, chotki yog'i bo'ldi. Mana bu bizning Toshkent nima bo'ldi? O'zimizning chiroyli formatimiz bo'ldi. 29 gradus Toshkent. Juda ham zo'r. Xo'sh, keyingisi esa bu bizning temperaturadan temperatura o'tkazishimiz. Endi title bilan descriptionlarimizni chiroyli yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi, do'stlar. Okay, unda bismillahdan boshlaymiz. Bu yoqqa kiraman. Bu yoqqa yana view deymiz. View va bunga o'zimizning stillarimizdan berishimiz kerak, ya'ni style deyman. Style bu yoqqa qanaqa stil berishimiz mumkin? Bu yerga men birinchi bo'lib o'zimizga mana bu tiga konteynerimizdan stilni berib qo'yaman. Ya'ni spirit operator styles container deymanda va boshqa, ya'ni styles deb bu yoqqa o'zimizdan boshqa text konteynerimizdan olishimiz mumkin bo'ladi. Mana. Va text konteynerimizni olamizda, o'z bilgan bo'lsa bu tepaga chiqib qoldi. Endi men text konteyner deymanda va bu text konteynerga o'zimizdan boshqa stil beramiz. Ya'ni mana teparoq chiqarib olishimiz kerak bo'ladi text konteynerimizni. Okay, mana bu yoqqa. Bunga ham flex bir bilan beradigan bo'lsam, nima qiladi? O'zining joyini egallash kerak edi, egallamadi. Okay. Flex 2. Ha, 2. Dator flex 1 berib turamiz. Bunga justify content center beramiz. O'shani teparoq chiqish kerak. Align items flex start beradigan bo'lsak, tepaga chiqish kerak edi. Okay, text container oldikmi? To'g'ri oldik. Ha, mana topiring, mana buni ichiga qo'ymamiz-ku. Bunda qo'yishimiz kerak edi. Mana. Endi o'zi bilayotgan bo'lsangiz, bizda bu narsa tepaga chiqdi. Juda ham zo'r. Endi buniga stilni ham berishimiz mumkin. Va qaranglar, hozir sizlarga padding berishni ham o'rgataman. Bizda padding bor. Padding misol uchun berib 40 berishi, ay, qayerga yozaman? Padding 40 beradigan bo'lsa, mana bizda padding ham chiqadi, ko'rayotgan bo'lishi mumkin. Bizda buni padding boshqa narsa bor. Misol uchun biz padding qilib qaraydigan bo'lsangiz, bizda padding horizontal bor, padding vertical bor. Ya'ni bu uje CSS da yo narsa, ya'ni padding vertical, ya'ni vertical bo'ylab padding beradi. Masalan, padding 40 degan bo'lsa, bu faqatgina vertical bo'ladi. Tushundinglar? Misol uchun mana bu yerga padding horizontal degan bo'lsa, bu uje horizontal padding beradi. O'ylamangki, bu narsani tushundinglar? Xo'sh, mana biz mana shu padding horizontal bersak ham normal bo'lar ekan. Ana endi o'zimizni stillarimizga, ya'ni o'zimizni title-larimizga nima berishimiz kerak? Stil berib chiqishimiz kerak. Keldi, birinchi ham yozib olaman, ya'ni birinchi o'zimizdan title deymiz. Keyingisi esa bu description deymiz. Mana. Bularga endi stil beramiz. Xo'sh, color white deyman. Colorimiz oq bo'ladi. Font size 44 piksel deymiz. Xo'sh, font size 44 piksel. Font weight 300, ya'ni 300 qilamiz, sal qalinlashtiramiz. Bu yoqqa biz margin bottom berishimiz mumkin bo'ladi. Margin bottom masalan 10 deymiz. Text align left berib qo'yamiz. Ya'ni chap tarafga olib chiqing deymiz. Endi bu title'ni mana mantiqa stil yordam stil beramiz. Style o'sha styles nuqta title deymiz. Mana amazing weather bo'ldi. Juda ham zo'r. Ana endi description keladigan bo'lsak, oy bunga ham xuddi shunaqa color keling, shu description ham aytib berib qo'yaman shunday qilib, ya'ni o'zgarayotganligini shunday bilishimiz uchun. Styles style description deymiz mana. Xo'sh, bu yoqqa endi color white deyman. Oq fon bo'lsin deymiz. Bunga esa font weight 600, ya'ni qalin bo'lsin deymiz. Mana qalin bo'ldi. Font size 24, sal kattaroq, chotki. E bunga ham xuddi shunaqa text align left deymiz.
Mana. Ko'rayotgan bo'lishi mumkin bu bizani nimalarimizga. Nima edi? O'zimizni yozuvlarimizga. Bu yerda tashkil bo'lgan bo'lsa, bu yerda amazing visa. Juda ham zo'r. Buni ko'rayotgan bo'lishi mumkin, ajoyib chiqdi o'zimizni nimalarimizga. Bitta yer bosamiz. Mana chotki. Alhamdulillah. Xo'sh, ana endi keyingi qiladigan ishimiz esa bu uju o'zimizni nimamiz hisoblanadi. Ya'ni search. O'zimizga qidiradigan searchimiz. Mana bu yerda view deyman. Xo'sh, styles. Bu yerda o'zimizdan styles search container deymiz. Bu search containerimizda bizda ikkita narsa kerak. Ya'ni birinchisi bu text input deymiz. Bu text input direct nechidan chiqarishimiz kerak. Bu text input bu oddigina bizda nimamiz hisoblanadi. Ya'ni oddiy bitta nimasi bo'ladi. Inputimiz. Shuningdek oddiy bitta inputimiz misol uchun bu yerga press folder chiqdi deymiz. Mana. Mana to'lgan bo'lsa inputimiz chiqdi. Mana. Lekin o'sha butga hozir chiroyli stilda berishimiz kerak bo'ladi. Keyingisi esa bu button. Buttonni ham React Native'dan chiqarishimiz kerak bo'ladi. Bunga name deymiz, name emas, title deymiz. Title misol uchun search deymiz. Mana. Xo'sh, mana. Bu yerda search degan knopkamiz chiqdi. Hozir bularga hammasiga stil berib chiqamiz. Okay, bunga men styles deyman. Styles input deymiz buni. Bu inputimiz bo'ladi. Xuddi shuni kopya qilib xuddi shuni kopya qilamizdi. Bu yerga qo'yamiz. Va bu yerga uje btn deymiz. Mana. Input btn search container. Juda ham zo'r. Ana endi bismillahni boshlashimiz ham mumkin bo'ladi. Birinchi o'rinda search containerdan boshlaymiz. Mana search container. Xo'sh, bunga background color berishimiz mumkin. Background color deyman. Ya'ni Y8888 deymiz. Mana chotki. Endi widthimiz esa aytganim kabi 100% qilishimiz kerak bo'ladi. 100% widthimiz bo'ldi. Xo'sh, padding beramiz. Padding 10 juda ham zo'r. Keyin ozgincha margin top deymiz. Ozgincha tepadan joy tashlashimiz kerak. Va bunga position relative, ya'ni mana search degan knopkamizni o'ng tarafga olib olishimiz ham kerak bo'ladi. Position relative. Xo'sh. Flex direction row qiladigan bo'lsak, mana yonma-yon tush bo'ldi, ko'rgan bo'lishi mumkin. Elimizning align items center deymiz. O'rtaga olib berish uchun justify content space between deymiz. Mana. Chotki tushdi. Ko'rayotgan bo'lishi mumkin. Lekin mapdagi inputimizga ham stil bera olamiz. Input deyman. Mana inputga misol uchun width kamida 70% beramiz. 70%, ya'ni misol uchun mapni ham bosganda nima bo'lish uchun o'zimizdan inputimiz ishga tushish uchun. Mana hozirgacha border radius berishimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun 10 deb qo'yamiz. Mana 10 juda ham ko'p yig'ildi. 5 qilamiz. Mana. Va keyingisi knopkamiz. Ana endi kelib knopkamizni to'g'rilab qo'yishimiz mumkin. Endi btn deymiz. Xo'sh, width masalan 30% deymiz. Mana width 30%. Xo'sh. Endi bunga orqa fonni ham to'g'rilashimiz mumkin. Background color qilib to'g'rilasak normal bo'ladimi? O'z normal deymi? O'z turursi mana. Mana shunday holatda. Okey do'stlar, mana biz CC'ni ham to'g'rilab oldik. Ana endi inshaalloh keyingi darsimizda mana shu CC'ni search bosqinimizda o'zimizdan pagodamizni o'zgartirishni to'g'rilashimiz mumkin bo'ladi. Bu bilan bugungi darsimizda biz chiroyli bitta stillar qilib oldik. O'ylaymanki tushunarli bo'ldi va unaqa qiyin bo'lgani yo'q. Ana endi inshaalloh keyingi darslarimizda ham o'zimizni mana shu funksiyamizdan ishga tushirishga harakat qilamiz. Hammanglarga rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Samar Badriddinov va sizlarni oxirgi darsimizda ko'rtirib bahoyatda xursamiz. Bugun oxirgi darsimiz bo'ladi. Bu loyihamizni. Inshaalloh keyingi loyihamiz bundan-da kuchliroq bo'ladi. Xo'sh, unda bismillahni boshlaymiz. Birinchi o'rinda biz kelaylik o'tki usted deymi? Mana usted. Xo'sh. Usted misolchun query deymiz. Ha, bu yerga pustoy yozib qo'yamiz. Mana faqat usted'ni biz import qilib olishimiz kerak bo'ladi. Okay. Ana endi bizda inputlarimiz bor, to'g'rimi? Shu inputimizga endi bemalol o'zimizni bilgan bemalol nima berishimiz mumkin? Value, onChange lan berishimiz mumkin bo'ladi.
Xo'sh, faqat textning butunligi kerak, bosh joy emas. Value deymizmi, bu yerga query deymiz. Keyingisi esa on change text degan narsa bor. Ya'ni bu on change textni biz ishlatamiz. On change text deymiz, bu o'tgan misol uchun text olamiz va oldingini o'zimizdan set queryga text berib qo'yamiz. Ya'ni on change bilan nima farqi bor? On change texti biz bu yerda сразу o'zimizdan yozgan tekstimizdan oladi. Ya'ni on change desak biz query anaqa o'zimizdan event, event target value qilardik-ku. Bu yerda сразу text yozadigan bo'lsa o'zimizdan ma'lumotimizga kelib tushadi do'stlar. Okay, bo'ldi. Ya'ni buni biz oldik. Ana endi bemalol buni qayta ishlatishimiz mumkin. Mana ham ishlatamiz. Ya'ni qanday qilib ishlatamiz? Nima uchun aynan bu yerda ishlatamiz o'zi? Chunki bizda buni bu yerda o'zimizdan lozinglarimiz bor, to'g'rimi? Ya'ni men masalan kiritgandan keyin bu yerda bizda bitta lozing bo'ladi-da, lozing bo'lgandan keyin boshqa shahar ko'rinadi. Shu aynan shu sabab men bu o'zimizdan funksiyani mana shu yerda yozishga qaror qildim. Endi sizlar bemalol bu yerga yozishingiz mumkin. Misol uchun bu yerga boshqa lozing chiqarib, no, lekin ortiqcha ish men uchun, shuncha tinchgina mana shu yerga yozib qo'yaman. Sizlar esa bemalol xohlagan joyda yozishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Bu yerga konstanta set weather deyman. Mana faqatgina uje bu funksiya nima qabul qiladi? O'zimizdan queryni qabul qiladi. Ya'ni query city'ni qabul qiladi do'stlar. Ya bu queryni biz qayta olamiz, mana bu yerga o'zgartirishni olamiz. Tushundingizmi? Xo'sh, buni ana endi bemalol mana shu o'zida shunda mana shu narsani olaman deb. Shuni mana shu narsani olib, bu yerga qo'yib qo'yaman. Mana. Xo'sh, async deymiz. Faqatgina uje mana bu yerga latitude va longitude o'rniga men nima yozishim kerak bo'ladi? Query yozishim kerak bo'ladi. Va o'zimizni hozirgi mantiq query'ni berib qo'yamiz. Bo'ldi do'stlar, mana shu narsa bizda nima oddigina funksiyamiz bo'ldi. Ana endi men bu set weather degan funksiyamizni qayerga berishim kerak bo'ladi? O'zimizni mantiqiga komponentimizga berib qo'yishim kerak bo'ladi. Buni kelib bu komponentni kopya qilamiz va bu yerga yozib qo'yamiz set weather deb. Bo'ldi. Endi bu set weather'ni biz bu weather degan komponentni ishlatishimiz mumkin, set weather deymiz va buni endi biz bemalol mantiqiy buttonimizni ishlatib ko'ramiz. Xo'sh, buttonda qanday qilib 10 klik beriladi? Buttonda 10 press deyishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni 10 klik emasdi. Masalan, React.js 10 klik bo'lsa, bu yerda uje 10 press bo'ladi do'stlar. Va uje bu yerga biz сразу callback beramiz, chunki biz bu yerga nima berishimiz kerak bo'ladi? O'zimizni queryimizdan berishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun men bu yerga query yozib qo'yaman. Bo'ldi do'stlar, ana endi kelib bitta ishlatib ko'ramiz. Rush deymiz, search bosamiz va bizda hozirgacha lozing bo'layotgan bo'lishi mumkin. Yo'q. O'tilgan bo'lsa, qanaqadir xatolik ketdi. Xo'sh, bizda xatolik ketdi. Xatolini bitta qarab ko'ramiz konsolda. Xo'sh, error reference error property state doesn't exist deyapti. State doesn't exist. What? Xo'sh. Bot boshdan bitta refresh qilib yuboraylik. Masalan, Cairo deymiz. Search mana Cairo o'zgardi. Bo'ldi. Hammasi ishlayapti. Russia deymiz. Search mana Russia. Ko'rayotgan bo'lsangiz, chutki hammasi mushni. Ana endi bizga bilgan bo'lsangiz, bizda hozircha lozingimiz yo'q. Endi bu lozingni mana bu ishlatib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Prosta nima deymiz? Bu yerga set is lozing true deymiz-da. O'zi bo'ldi. False qilib qo'yamiz. Masalan, endi men hozir bu yerga Russia search bo'lsam, mana ko'rgan bo'lishi mumkin, bizda lozing bo'ldi. Yokida, yokida biz bosh so'ra narsa ham qilishimiz mumkin bo'ladi. Mana search bunday qilib turamiz. Yokida mana shu o'zida ham qanaqadir o'zimiz bilgan, o'zimiz xohlagan qanaqadir lozing ham qo'yib qo'yishimiz mumkin. Endi bu o'zingizlarning xohishingiz. Xohlagan narsalar qilishingiz mumkin bo'ladi. Qo'yani juda ham oson do'stlar. New York. New York search mana New York. Men do'stlar, alhamdulillah, mana biz o'zimizdan loyihani qilib oldik, lekin mana bu test lozing menga yoqmadi, to'g'risi. Ya'ni o'zi chotki bunday qilib misol uchun Rossiya qiladigan bo'lsak, bitta qilamiz, ozgincha ko'taradi, bo'ldi. Chotki chiqadi. Misol uchun bu yerga New York deb yozilgan bo'lsa ham, search qilinadi, mana New York chiqadi. Men do'stlar, alhamdulillah, biz o'zimizdan loyihamizni chotki qilib qilib oldik. O'ylaymanki, sizlarga yoqdi va bunaqa loyihalar inshaalloh keyingi loyihalarimiz bundanda qiyin bo'ladi. Va alhamdulillah mana biz React Native kursimizdan boshlab oldik. Eng asosiysi shu edi, boshlash edi. Ana endi boshlaganimizdan keyin inshaalloh uje davomini qilamiz. Alhamdulillah. Xo'sh, men do'stlar, biz bu narsani ham qilib oldik. Ana endi keldi, buni GitHub ga ham qo'yib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, nima qilaman? GitHub kirib olamiz. Do'stlar, lekin mana semi platformani birovlar do'stingiz bo'ladigan kim bo'lishidan qat'iy nazar, ulashinglar. Ya'ni bu yerda hammasi bepul darslar juda ham ko'p. Sizlarga sabab bo'lib qolishi mumkin. Okay.
Repository ekranimizda bu yerda mana bitta new new ni bosib o'rsam bo'lardi. Renew va bu yerga misol uchun React Native Weather application deymiz. Mana. Xo'sh, create repository va bismillah. Bo'ldi, hammasi cho'tki bo'ldi. Mana shunda kiramiz bu yerga. Hop, buni o'chirib tursa ham bo'ladi uji. Mana bu yerga buni qo'yamiz. Xo'y, buni qo'ydik. Endi git add git commit minus m bu yerga commit yozib yuboramiz любой. Git push qo'yamiz. Bo'ldi do'stlar, bizda git push bo'ldi. Ana endi bitta refresh qiladigan bo'lsak, mana bizda hamma ma'lumotlarimiz kelib tushdi. Alhamdulillah, men do'stlar o'ylaymanki, sizlarga foydali bo'ldi bu kursimiz. Albatta foydali bo'lsa kommentariyaga yozishingiz mumkin yoki de reviewga yozishingiz mumkin. O'zingizning fikrlaringizni qoldirishingiz mumkin bo'ladi albatta. Hammanglarga rahmat, sizlar bilan Samar Badriddinov bo'ldi.